ko'chada qarzim bor, qaysi bankdan past foizli kredit olsam bo'ladi? Shu shartnomadagi asosan qaysi bandlarga e'tibor berish kerak? Imzo qo'ygansiz bo'ldi. Qanaqangi majburiyat kafil bo'lgan odamga yuklatiladi? U to'lovlarni amalga oshirmasa, bank sizdan yechishni boshlaydi. Bu kafillikdan qanaqa voz kechish mumkin? O'sha to'langan 30 million so'mini demak undirish bo'yicha fuqarolik sudiga murojaat etish mumkin. Garovga qo'yilgan mulkni sotish, almashtirish yoki garovdan chiqarish mumkinmi? MIBga demak majburiy ijro byuroga sudning qarori bilan qancha qarz o'tdi, bo'ldi o'shani to'laysiz. Sen bankka oldidagi qarzdorligidan qutulib ketishing mumkin, o'zingni o'sha to'lovga qobiliyatsiz deb e'lon qilish orqali. 5 yil davomida kredit ola olmasligi mumkin. Moliyaviy qiyinchilikka tushib qolgan fuqarolarga demak ta'tillar berish. Menda eng muhim savollarimdan yana bittasi qoldi. Bu ajrim. Ajrashmasdan turib ham mol-mulkni bo'lish mumkin. Advokatning xizmatlari qancha turadi? Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilarimiz. Navbatdagi podkastimizda sizlar bilan ko'rishib turganimizdan juda ham xursandman. Bugun juda ham dolzarb va jiddiy mavzular haqida gaplashamiz. Ya'ni agar kreditni o'z vaqtida to'lamasa, bu qarzdorga qanaqangi oqibatlarga olib kelishi mumkin? Kreditga kafil bo'lgan odamga kafillik qanaqangi majburiyatlarni yuklatilishi mumkin? Kafil tomonidan birov kreditiga pul to'langanda bu pullarni qaytarib olish mumkinmi? Agar ajrashganda er yoki ayolning nomida kredit bo'lsa, bu qarzdorlik qanaqa taqsimlanadi? Shu va shu kabi jiddiy mavzular haqida bugun suhbat quramiz va ushbu mavzularda gaplashish uchun, suhbat qurish uchun bugungi podkastimizga mehmon sifatida advokat va huquqshunos Muhriddin Shamsiddinovni taklif qilganmiz. Muhriddin aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum Sheruz aka, rahmat avvalambor taklif uchun. Juda ham dolzarb mavzu, ko'pchilikni qiynaydi haqiqatan. Kredit, garov, auksion masalalari. O'ylaymanki, bugungi podkastimizda ushbu muammoli savollarga barchasiga nazariy va amaliy jihatdan yechim beriladi deb o'ylayman. Rahmat. Fikrlaringiz uchun rahmat. Muhriddin aka, podkastimizga kirish sifatida o'zingiz haqingizda, asosiy faoliyat yo'nalishingiz, asosan qaysi yo'nalishlarda sudda nizolarda qatnashishingiz haqida ma'lumot berib o'tsangiz, bu bizning kuzatuvchilarimizga foydali bo'lardi. Rahmat Sheruz aka, biz ushbu yuridik sohada 6 yildan buyonmiz. Asosiy faoliyat yo'nalishimiz bu fuqarolik iqtisodiy yo'nalishlar va ma'muriy ommaviy munosabatlar bo'yicha biz fuqarolarga va tadbirkorlik subyektlariga yuridik yordam ko'rsatib kelamiz. Asosan fuqarolik nizolarida mehnat nizolari, oilaviy masalalar va ayniqsa bugungi kunda dolzarb bo'lgan kredit, garov, auksion masalalariga tobora biz ixtisoslashib boryapmiz. Chunki mana bugungi kunning dolzarb muammosi hisoblanadi. Hali podkastimiz davomida o'sha qonunchilikdagi muammoli holatlar va tadbirkorlarni, fuqarolarni qiynab kelayotgan masalalar, takliflar haqida batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Muhriddin aka, xabarim bor, siz fuqarolarning murojaatlari bilan ishlaysiz. Ya'ni sizga har kuni ko'plab murojaatlar bilan kelishadi. Oxirgi vaqtda kredit va qarzdorlik bo'yicha qanaqangi murojaatlar sizga ko'p yo'llanmoqda? Shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat Sheruz aka. Kredit bo'yicha biz mana Instagram, Telegram sahifalarimiz bor. Biz qaysidir mavzuda video chiqaradigan bo'lsak, o'sha mavzuda ko'proq savol keladi. Aynan kredit bo'yicha muammoli holatlarni ko'tarayotganimizda shu narsaga guvoh bo'ldikki, asosan kredit ta'tili olish, penya va jarimalarni bekor qilish, kafillikdan qanday qilib chiqsa bo'ladi yoki bo'lmasam garov mulkini boshqasi bilan almashtirish yoki garovga qo'yilgan mulkni pul evaziga qoplash, garovni almashtirish va auksion savdolari, MIB bilan bog'liq holatlarda, ya'ni majburiy ijro byurosi tomonidan garov mulkini xatlash jarayonlari, xatlangandan so'ng auksionda sotish tartiblari bo'yicha, ya'ni nizoli holatlar, muammoli holatlar uchrayotganligi uchun fuqarolardan shu kabi savollar ko'plab uchrab turadi. Menga ham Instagramdan ko'pchilik yozadi. Asosan ko'chada qarzim bor, qaysi bankdan past foizli kredit olsam bo'ladi qabilidagi murojaatlar ko'p keladi. Sizga advokat sifatida, huquqshunos sifatida fikringiz menga qiziq bo'lardi. Bu ko'chadagi qarzini bankdan kredit olib yopish, bu muammoni hal qilishmi yoki muammoni vaqtinchalik hal qilib, buni yana keyinchalik yana ham katta muammoga aylantirishga olib keladimi? Shu haqida fikringizni bilmoqchi edim. Juda to'g'ri masalani ko'tardingiz Sheruz aka. Bizda endi men kuniga taxminan 5-6 nafar fuqaroni qabul qilsam, kamida ikkitasi shu kredit garov masalasida murojaat etadi. Murojaat etuvchilarning aksariyati kredit qarzdorligini qoplash maqsadida kredit oladi yoki maishiy maqsadlarda kredit oladi. Ya'ni kredit bu moliyaviy vosita hisoblanadi. Demak, siz uni to'lay olishga daromadingiz yetyaptimi, imkoniyatingiz bormi, siz u kredit to'lovidan foydalanishingiz mumkin. Lekin ertaga u kredit to'lovini to'lay olmay qolsangiz, demak, bu tabiiyki sizga muammo ustiga muammo tug'diradi.
Ya'ni men amaliyotda juda ko'p uchratyapman. Asosan mol-mulkini, uyini arzon bahoga garovga qo'yadi, kredit oladi. Va o'sha kreditini qoplash uchun yana boshqa mikrofirmalardan, ya'ni mikroqarz beradigan tashkilot, mikromoliya tashkilotlaridan va davlat xususiy banklaridan kredit olishadi. Demak, aynan o'sha qarzni qoplash maqsadida yana kredit olishadi. Demak, bunaqa holatda fuqarolarimiz kreditni o'z vaqtida to'lay olmaydi va natijada muammo kelib chiqadi. Ertaga hattoki sud jarayonlari, MIB auksion jarayonlari ham boshlanib ketadi. Bu holatda demak, ko'p kuzatadigan jihat shundaki, fuqarolarimiz demak kredit olayotganda bir narsani tushunishmaydiki, uni qaytarish majburiyati. Ya'ni demak fuqaroda huquq bo'lishi kerak, albatta uni majburiyati ham bo'lishi kerak. Demak kredit olyaptimi, u qarz avvalo. Demak qarzini vaqtida qaytarish kerak. Biz fuqarolarni tushunamiz, kredit olib masalan 1 yil insofli to'lovchi, 1 yil 1,5 yil to'lab kelyapti. Nimadir masalan nogironlik belgilanib qoldi, avtoavariya holatiga uchradi. Demak unaqa holatda tushunsak bo'ladi. Haqiqatan ham demak mashinasidan ayrilib qolayotgan bo'lishi mumkin yoki ishdan bo'shagan bo'lishi mumkin, ularni tushunsak bo'ladi. Lekin ayrim fuqarolarimiz demak shunaqa imkoniyati, moliyaviy imkoniyati bo'lmasdan turib kreditni to'lay olishga oldindan ko'zi yetmaydi va baribir kredit olishga harakat qiladi va natijada demak muammoli holatlar boshlanadi. Bu amaliyotda uchrayotgan jarayonlar. Keyingi savolim, huquqshunos sifatida bizani kuzatuvchilarimizga o'zingizni maslahatingizni berib o'tsangiz, kredit olgani murojaat qilganda mijoz bank tomonidan kredit shartnomasi taqdim qilinadi. Shu shartnomadagi asosan qaysi bandlarga e'tibor berish kerak? Tushunarli. Rahmat Sheruz aka, bu bo'yicha bizda fuqarolik kodeksi bor. Aynan fuqarolik kodeksimizda shartnoma tuzish erkin. Ya'ni bank ham bir taraf hisoblanadi, kredit oluvchi shaxs ikkinchi taraf hisoblanadi. Ya'ni ular erkin munosabatga kirishadi. Shartnoma shartlarida qanday qoidalarni kelishsa va bu qonunchilik talabiga zid bo'lmasa, demak u shartnoma yuridik kuchga ega bo'ladi. Shartnoma tuzayotganda uni demak har bir bandlariga e'tibor qaratish bu mijozni demak huquq hisoblanadi. Ayrim holatlarda ular bandlarni o'qishmaydida va ertaga muammo chiqsa, bankka borib, demak nimaga bunaqa shart kiritilgan desa, bank demak oddiy qilib tushuntiradi, imzo qo'ygansiz bo'ldi. Shuni o'zi yetadi. Demak, kredit shartnomasiga imzo qo'yayotganda, kredit olayotganda asosan bu demak garovga katta-katta mulklarni qo'yayotgan holatlar bo'lishi mumkin. Chunki mana mikroqarzlar odatda onlayn olishadi, ommaviy ofertasi bo'ladi, shuni tasdiqlab 10 million, 20 million olishadi. Lekin katta-katta miqdorda kredit olayotganda albatta demak o'zi yoki bo'lmasam yurist advokat orqali uni demak checklist, ya'ni tekshirib chiqish kerak bo'ladi. Bu bo'yicha fuqarolik kodeksi va 30-30 xabaringiz bor, Adliya vazirligidan ro'yxatda o'tgan Markaziy bank boshqaruvining qarori bor. Demak, kredit shartnomaga masalan oddiy matniga qanaqa shriftda bo'lishi kerak, qanaqa yozuvda bo'lishi kerak, o'qishga tushunarli bo'lishi kerak. Masalan, oddiy 18% stavka bo'ladigan bo'lsa, stavkasini yozib qo'yish kerak, katta harflarda oddiy qilib tushuntirgan. Lekin bu tushuntirish o'zi yetmaydi. Ya'ni fuqaro aynan 30-30 da yozyaptiki, kredit shartnomani bir nusxasini olib, uyiga olib ketib, o'qish huquqiga ega deb. Hattoki o'sha qarorda ko'rsatib ketyapti. Demak, qonunchilik shunaqa imkoniyat beryapti, balki o'zida ham huquqi bor, shartnoma bilan tanishib chiqib, olib, shoshma-shosharlik qilmasdan, demak, uyiga olib ketib, bemalol tanishish mumkin. Endi nima qoidalar bu yerda bo'lishi mumkin? Asosan biz e'tibor qaratishni so'raymiz javobgarlik masalasi. Ya'ni masalan ayrim shartnomalarda bank majburiyatini bajarmasa, kamroq masalan foiz nestoyka qo'llanilishi mumkin. Fuqaro yoki yuridik shaxs bajarmasa ko'proq. Bunaqa holatda qat'iy e'tiroz bildirib, javobgarlik tenglashtirishga harakat qilish kerak. Yoki bo'lmasam, kredit shartnomasi bo'yicha ta'minot bo'ladi. Ya'ni alohida 4 yoki 5-bandlarida, bo'limlarida kreditni ta'minoti. Masalan, mol-mulkini garovga qo'yayotgan bo'lsa, ertaga bu shaxs demak, garov mulkini asrab qolish uchun albatta garov shartnomasiga kelgusida demak, kreditni ushbu qarz olgan shaxs to'lay olmasa, men demak garov mulkim bilan javob beraman degan normani kiritib ketish kerak bo'ladi. Chunki biz kuzatyapmiz, ayrim shartnomalarda demak shunaqa band kiritilyapti. Agar garov mulkini chiqarmoqchi bo'lsa, kreditni to'liq qoplash kerak degan hattoki band kiritilyapti. Bu demak tabiiyki noto'g'ri garovga qo'yuvchi uchun, chunki u qarzdor emas. Shu sababli ham garovga mulkini qo'yayotgan vaqtda ham agar u kafil bo'lmasa, demak solidar javobgar bo'lmasa, ya'ni birgalikda qarz oluvchi bo'lmasa, albatta o'sha bandlariga e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Rahmat bildirib o'tgan fikrlaringiz uchun. Navbatdagi savolim, kredit to'lamaslik oqibatida banklar tomonidan mijozlarga nisbatan, ya'ni qarz olgan mijozlarga nisbatan
qanday qonuniy va shartnomada ko'rsatib o'tilgan normalar bo'yicha qanday choralar ko'rishi mumkin? Rahmat savolingiz uchun. Bu bo'yicha ham aniq qoidalar belgilangan. Markaziy bank boshqaruvining 330 qarori va eng asosiysi bu shartnoma. Ya'ni bank bilan fuqaro yoki tadbirkor o'rtasida demak nizoni qanday tartibda hal etish, sud tartibida qanaqa hal etish masalalari kelishib olinadi. Nizo kelib chiqsa. Demak, amaliyotda va qonunchilikka ko'ra va ayrim shartnoma shartlariga ko'ra dastlab qarzdorlik vujudga kelganda bank tomonidan aynan qarzdorga talabnoma jo'natiladi. Talabnoma ogohlantirish xati jo'natiladi. Demak, o'sha talabnoma jo'natilgandan keyin u yerda muddat ko'rsatiladi. 10 kun, 15 kunda, 20 kunda qarzdorlikni qopladi. Va u muddat o'tgan qarzdorlikni qoplamasa, yana bank tomonidan talabnoma jo'natiladi. Endi majburiy emas. Demak, bir marta talabnoma jo'natsa, talabnomaga o'z vaqtida javob bermasa, yuborilganligini tasdiqlovchi pochta kvitantsiyasi mavjud bo'lsa, demak, bank xodimlari shartnomaga ko'ra nizoni tinch yo'l bilan hal etish chorasini amalga oshirgan. Ya'ni o'sha protseduradan o'tgan. Demak, o'sha protseduradan o'tganligi uchun endi bankda huquq bor. To'g'ridan-to'g'ri, demak, fuqarodan kredit qarzdorligini undirish, qisman undirish yoki to'liq undirish yoki bo'lmasam to'liq undirib garovdagi mulkka undiruv qaratish bo'yicha bankda huquq paydo bo'ladi. Va demak, bank o'sha huquqidan foydalanib, fuqaro yoki yuridik shaxs tadbirkorni fuqarolik yoki tegishli tartibda iqtisodiy sudga kredit qarzdorligini undirish bo'yicha berish mumkin. Endi qanaqa javobgarlik choralari qo'llanadi degan savolingizga bu bo'yicha aynan shartnomada keltirib o'tilgan. Demak, banklar odatda sudga berayotganda demak, kredit bo'yicha foiz qarzdorlik, muddat o'tgan foiz qarzdorlik, asosiy qarzdorlikka hisoblangan foiz, muddat kelmagan qarzdorlik. Demak, 5-6 xil u yerda qarzdorlik turlari bor. Masalan, sizni olgan kreditingiz 100 million bo'lsa, u vaqtida to'lay olmasangiz 200 millionga ham, 150 million, 200 millionga ham ko'payib, demak, foizlar hisobiga ko'payib ketishi mumkin. O'sha uchun demak, bank aynan ushbu foizlarni muddati kelmagan, muddat o'tgan qarzdorliklarni undirish maqsadida sizni demak sudga berishi mumkin. Va yana bitta jihat shundaki, aynan fuqarolarimiz shu bo'yicha sergak tortishini so'rardim. Ayrim bank shartnomalarida agar kreditni muddatini kechiktirib yuborayotgan bo'lsa, oshirilgan foiz stavkasi miqdorida demak foizlar hisoblanadi degan joy bor. Masalan, deylik 18% agar siz olayotgan bo'lsangiz, to'layotgan bo'lsangiz, kechiktirsangiz u 36% ham, balki masalan ma'lum bir miqdor yozgan bo'lsa 40% gacha ham demak foizlar oshib ketishi mumkin. Keyin fuqaro keladida bizga nimaga foizim oshib ketdi, nimaga men kredit to'ladim, nimaga kamaymayapti deydi. Tabiiyki siz muddatini o'tkazib yubordingizmi, vaqtida to'la olmadingizmi, undan keyin to'laydigan foizni aksariyat qismi, to'lovlaringiz aksariyat qismi foizlarga yo'naltiriladi va asosiy qarzdan kamaymaydi. Natijada sizda demak yuqoridagi muammolar kelib chiqadi. Ya'ni asosiy qarz summasi kamaymaydi, bankka faqatgina foiz to'lashga foizlarga yo'naltiriladi. Fuqaro o'ylaydiki, men 10 million to'ladim, mana bank 20 million to'ladim deydi. 60 million kreditim bo'lsa, bo'ldi 40 million qoldi deydi. Unaqa emas. Siz muddatini o'tkazib yubordingizmi, bo'ldi. Sizni o'zi katta ehtimol bilan to'layotgan pullaringiz foizga yo'naltirilayotgan bo'lishi mumkin. Shu o'rinda ham bankka to'lovlarni amalga oshirayotgan vaqtda prosta bankka borish emas, balki bank xodimiga uchrashib, demak, qancha muddat o'tgan qarzim bor, qanchasi foiz qarzdorlik, qanchasi asosiy qarz. Demak, buni foizga yo'naltir, buni asosiyga yo'naltir yoki buni muddat o'tganga yo'naltir desa, demak, bank shartnomani ko'radi va fuqarolik kodeksimizda to'lov amalga oshirilganda dastlab foizga yoki asosiy qarzga yoki muddat o'tgan qarzga yo'naltirish tartibi bor. O'sha tartib bo'yicha yo'naltirib qo'yadi. Chunki biz amaliyotda kuzatdik, haqiqatan ham demak, asosiy qarzni so'ndirishga pul to'layapti. Muddati o'tgan demak, hech qanaqa qarzdorligi yo'q, lekin bank xodimi foizlarni so'ndirib qo'yapti. Demak, bu bo'yicha ham 330 qarorda aniq yozib ketilgan. Agar siz kredit qarzdorligini asosiy to'lovni muddatdan oldin qoplaydigan bo'lsangiz, demak, asosiy qarzdan kamayishi va sizga yangi grafik rasmiylashtirib berilishi kerak. Lekin siz bankka borganda, o'sha hisob raqamiga to'lov qilayotganda albatta aytishingiz kerakki, demak, asosiy qarz uchun bu to'lovni amalga oshirdim, asosiy qarzdan kamaytirdi. Shu jihatiga e'tibor qaratish kerak deb o'ylayman. Rahmat bergan ma'lumotlaringiz uchun. Keling endi sekin qarzdordan mavzuni kafillikka o'tkazsak. Bugungi kunda o'zi kafillik deganda bu qanaqangi majburiyat kafil bo'lgan odam yuklatiladi va kafillikning qanaqa turlari bor? Shu haqida ma'lumot berib o'tsangiz. Rahmat Sherzod aka. O'zi kafillikka to'xtalishdan oldin bizda fuqarolik qonunchiligimizda majburiyatni ta'minlash usullari bor. Ya'ni unga garov, zaklat, uchinchi shaxs garovi, siz aytgan kafillik
demak kabi turlar kirib ketadi. O'shalardan majburiyat ta'minlash usullaridan biri sifatida bu siz yuqorida ta'kidlab o'tgan kafillik. Kafillik sodda qishloq tilida aytadigan bo'lsak, bu asosiy qarzdor kredit olgan bilan teng javobgar degani. Ya'ni siz asosiy qarzdorga agar sen kreditingni to'lay olmasang, bu kreditni men to'layman degan mazmunda javobgarlik bo'yningizga olasiz. Fuqarolarimizda muammo bo'ladi, tushunishmaydi. Demak, bank mendan ushlab qolyapti, men kafil edim, nimaga undan ushlab qolmayapti deydi. Demak, asosiy siz kimga kafil bo'lgan bo'lsangiz, o'sha odam siz u to'lovlarni amalga oshirmasa, bank sizdan yechishni boshlaydi. Va albatta, bank bilan siz o'rtangizda va yuqoridagi kredit olgan shaxs o'rtasida tuzilgan demak o'sha kafillik shartnomalarida demak bankning huquqi keltirib o'tiladi. Ya'ni qarzdor o'z vaqtida to'lay olmasa, kafildan undirilishi keltirib o'tiladi. Demak, kafillikni ham demak turlariga to'xtaladigan, ya'ni javobgarlik turlariga to'xtaladigan bo'lsak, solidar javobgarlik deydi, bizda subsidiar javobgarlik deydi. Buni agar sodda tilda tushuntirsak, solidar javobgarlik degani bu birgalikda javobgarlik. Masalan, biz ikkalamiz bankdan kredit olyapmiz, masalan qarindoshimiz, men ham sizga kafil bo'lib birgalikdagi qarz oluvchi bo'lib o'tdim. Siz kredit shartnomangizni yozib ketadi. Birgalikda qarz oluvchilar Eshmatov, masalan Toshmatov deb ketadi. Va ertaga bank fuqarolik sudiga da'vo ariza berib, undiruvni demak kredit qarzdorligini undirish va agar garovga mulk qo'yilgan bo'lsa, garovga qaratish bo'yicha berayotgan vaqtida siz va men sizga birgalikdagi qarz oluvchi yoki kafil bo'lsam, ikkalamizdan ham kredit qarzdorligini undirish haqida demak sud hal qiluv qarori chiqadi. Va agar siz kafil bo'lmasangiz, faqatgina garovga qo'yuvchi bo'lsangiz, birgalikda qarz oluvchi bo'lmasangiz, sud qarorida sizni solidar javobgarligingiz u yerda ko'rsatilmaydi. Bu yerda faqatgina subsidiar javobgar asosiy qarz oluvchi bo'ladi. Subsidiar javobgarlik bu yagona javobgarlik, faqatgina demak kredit olgan shaxs o'zi javobgar bo'ladi. Solidar javobgarlik desa birgalikda javobgar bo'ladi. Ya'ni siz kafil bo'lsangiz, demak o'sha sud qarorida keltirilgan summalar, masalan 1 milliard so'm kredit olgan bo'lsa asosiy qarzdor, o'sha 1 milliard so'mni sizdan va mendan kafil bo'lganligim uchun undirish haqida sud qarori chiqadi. Va ertaga qaror qonuniy kuchga kirib majburiy ijro byurosiga yo'naltirilganda MIB xodimlari meni ham, sizni ham demak oliy ish haqlaringizdan ushlab qolishi mumkin. Yoki sizda daromadingiz bo'lmasa, meni oliy ish haqlarimni ushlab qolishi mumkin. Agar meni nomimda bittadan ortiq uy bo'ladigan bo'lsa yoki bitta noturar joy bo'ladigan bo'lsa, o'sha joylarga undiruv qaratish mumkin. Agar meni nomimda mashina bo'ladigan bo'lsa, bitta bo'lsa ham mashinamni xatlov qilib auksionga chiqarishlari mumkin. Demak, kafillikning demak mana ko'ryapsizmi? Qanaqa salbiy oqibatlari bor. Ya'ni to'liq javobgar hisoblanadi. Butun mol-mulki bilan ertaga u javobgar bo'lib qolishi mumkin kafillik shartnomasiga imzo qo'ygandan so'ng. Rahmat, batafsil ma'lumot berib o'tganingiz uchun. Sizga ham bu haqda ko'p murojaat bo'lsa kerak, menga ham bo'ladi. Aynan kafil bo'lgan odamlar bu kafillikdan qanaqa voz kechish mumkin deb menga ham yozishadi. Shuni bir qonuniy agar yo'llari bo'lsa, ma'lumot berib o'tsangiz. Endi kafillikni bekor qilish degan tushuncha bor fuqarolik kodeksimizda, lekin men o'sha maslahat berardim, kafil bo'lmaslikni imkoni boricha kafillik shartnoma tuzmaslikni, hatto yaqin qarindosh bo'lsa ham kafil bo'lmaslikni tavsiya etardim. Lekin kafil bo'lganlar ham kafillik shartnomasini bekor qildirishi mumkin, lekin biroz qiyin jarayon. Sudlar amaliyotda deyarli uchramaydi desak ham bo'ladi. Bitta-ikkita holatda berishlari mumkin. Ya'niki, masalan, siz asosiy qarzdorsiz, Toshmat keldida sizning o'rningizga almashdi qarzdorlar. Ya'ni bank roziligi bilan uni to'lovga qobiliyati bor. Sizni o'rningizga u kredit olgan shaxs bo'lib keldi, siz chiqib ketdingiz oradan. Shu holatda men kafil bo'lsam, Toshmat yangi qarzdor hisoblanganligi uchun yo'q, men Toshmat uchun kafil bo'lmayman desam bo'ldi, kafillik shartnomasi bekor qilinadi. Birinchi variant. Agar kimdadir shunaqa holat uchrasa, demak men aytgan usuldan foydalansa bo'ladi. Yana bir variant shundaki, agar bankda yoki boshqa kredit tashkilotida yoki umuman boshqa kafillik majburiyati bilan ta'minlangan holatlarda, qarzdorliklarda talab qiluvchi shaxs, masalan, kafilga nisbatan da'vo qo'zg'atish muddati bor. Masalan, majburiyati men vujudga keldimi, men to'lashim kerakmi? O'sha vaqtdan boshlab 1 yil ichida bank da'vo qo'zg'atmasa, kafillik shartnomasi bekor qilinadi degan norma bor. Demak, kimdadir yuqoridagi holat kuzatilayotgan bo'lsa, ushbu qoidadan foydalanish mumkin. Yana bir jihat shundaki, kafillik shartnomasi bekor qilinishini javobgarlikni oshishiga olib kelsa deydi.
Ya'ni masalan, siz kredit olyapsiz, men sizga kafil bo'lganman 100 million so'm olgan kreditingizga. Bank bilan qo'shimcha kelishuv tuzdingiz, bank rozi bo'lyapti, yana 300 million sizga qo'shimcha kredit beryapti, 400 million bo'lyapti. Bu yerda meni javobgarligim oshib ketyapti. Men boshida 100 millionga kafil bo'lgandim. Bunaqa holatda men e'tiroz bildirib yoki bankka talabnoma jo'natib, men rozi emasman. Roziligimsiz 300 million kredit ajratibsan. Men javobgarligim oshib ketdi. Men 100 millionga edim, hozir 400 million bo'lib qoldi. Endi iloji yo'q. Demak, men kafillik shartnomasi bekor qilishga sudga beraman deb, demak, sudga murojaat qilishi mumkin. Yana bir biz tavsiya sifatida keltirib o'tamiz. Endi amaliyotda o'zimda uchramagan, fuqarolarga tavsiya sifatida beraman. Masalan deylik, men sizga kafilman. Siz umuman to'lamadingiz kreditni. 1 yildan buyon har oy meni oyligimdan 10 million ushlab qolinyapti. 500 million masalan kredit sud bilan undiruvga chiqqan deylik, 10 millionni ushlab qolinsa 120 million ushlab qolindi. Demak, bu yerda ham endi bu normaga, ya'ni javobgarligim bu yerda men oshyaptimi? Men chunki ortiqcha pul to'layapman, siz to'lamayapsiz. Bunaqa holatda javobgarlik oshdimi, oshmadimi sudlar baho beradi. Agar yuqoridagi holatda haqiqatan ham kafil ortiqcha pul to'lab yuborayotganligi, ya'ni juda ko'p miqdorda pul to'layotganligi, asosiy qarzdor to'lamayotganligini, majburiyatni oshishi, ya'ni ortiqcha unga yuklanishi, majburiyat yuklanishi deb baholasa, bu holatda ham demak kafillik shartnomasi bekor qilinishi mumkin. Demak, bu umumiy qoidalar. Yana maxsus qoidalar borki, kafillik shartnomasini tuzishda qonunchilik talablariga rioya etilmasligi. Ya'ni bizda bitimlarning haqiqiy emasligi degan qoidalar mavjud fuqarolik kodeksimizda. Oddiy mana masalan, kafillik shartnomasida imzosi qo'yilmagan bo'lsa yoki imzosini kimdir soxtalashtirib qo'ygan bo'lsa uni nomidan yoki bo'lmasam aldash, zo'rlik, tazyiq ostida kafillik shartnomasiga imzo qo'ydirilgan bo'lsa va yuqoridagi holatlarni kafil isbotlab bersagina, demak sud tomonidan ushbu kafillik shartnomasi haqiqiy emas deb topilishi mumkin. Ya'ni yuqoridagi qoidalar agar kimdadir ushbu qoidalar uchrayotgan bo'lsa, demak birinchi navbatda prokuratura organlariga shikoyat qilishi mumkin. Masalan, imzoim soxtalashtirilgan, men emasman yoki meni bosim ostida shu anaqaga imzo qo'yishga undadi, mana zapisim bor yoki videoim bor deb murojaat qilsa, prokuratura o'rganish o'tkazib haqiqatan biror bir javob xati yoki tushuntirishlarni olib borsa yoki mayli prokuraturaga murojaat qilmasa ham to'g'ridan to'g'ri sudga murojaat qilib, dastlab bankka talabnoma berib, kafillikni bekor qilish bo'yicha, agar haqiqiy emas deb topishga chiqish bo'yicha bersa, talabnoma berish shart emas. To'g'ridan to'g'ri sudga, demak, ushbu kafillik shartnomasini haqiqiy emas deb topishga murojaat etsa bo'ladi. Demak, Sherzodga umumiy qoidalar kafillik bo'yicha shulardan iborat, ya'ni bekor qilish bo'yicha. Agar bizni kuzatuvchilarimiz orasida kimdadir ushbu holat uchrayotgan bo'lsa, demak, ushbu ma'lumotlardan foydalanib tegishli tartibda sudlarga murojaat etish mumkin. Demak, umumiy qilib aytsak, kafillik shartnomasini bekor qilish uchun sudga murojaat qilish kerak bo'ladi. Albatta, sud tartibida bo'ladi. Sud tartibida bo'ladi. Boyagi fikringizga men ham qo'shilaman. Bugungi kunda kafillikning majburiyati, umuman kafillarni qarzdor bilan bo'lgan munosabatlari amaliyotda ham ko'ryapmiz. To'lamagandan keyin kafildan undirishni boshlagandan keyin o'rtada nizo kelib chiqyapti. Endi kafil shu holatda arosatda qoladi. Chunki agar qarzdor bilan urushib qo'ysa, borib bilmadim, so'ksa, boshqa qilsa, haqorat qilsa, u keyin jahli chiqib nima qilsang qilib bo'ldi, to'lamayman deb qo'ysa, o'zini cho'ntagiga zarar. Отношенияni munosabatni uzishga ham qanaqadir nima desam bo'ladi, ikkilanib qoladi, o'zini zarariga ishlab qoladi. Yana bir tarafi, kafillarga men o'zimni shaxsiy tajribamdan kelib chiqib maslahat bergan bo'lardim. Kafil bo'ldimi kimdir kreditiga, bu uni qarz yukida o'tiradi. Ya'ni boyagi keysga kelib chiqib, keys naborotini oladigan bo'lsangiz, siz 100 million so'm kredit oldingiz. Men agar sizga kafil bo'lgan bo'lsam, ertaga o'zim qaysidir bankdan kredit olmoqchi bo'lsam, sizga kafil bo'lganim uchun shu 100 million so'm, men misol uchun 200 million so'm olmoqchi bo'lsam, qarz yukim o'sha 200 millionga agar boshda agar pazolat qilgan bo'lsa, sizga o'sha 100 million so'mga kafil bo'lganim uchun menga 200 million so'm emas bank, "Yo, sen kafil bo'lgan ekansan, Muhriddin akaga, endi 100 millionni chegirib, men senga faqatgina 100 million so'm bera olaman, 200 million bera olmayman" degan javoblarni beradi. Shunaqa holatlarda kafil o'zini zarariga shu kafil bo'lgani o'zi bilib yoki bilmagan holda ishlab qoladigan holatlari ham ko'p bo'ladi. Sizda amaliyotda shunaqa uchrab turgan bo'lsa kerak. Bor, amaliyotimizda uchraydi. Shu o'rinda yana bitta qo'shimcha qilib ketmoqchiman. Kafillikni almashtirsa bo'ladimi? Ya'ni masalan, kafillik o'rniga boshqa kafilni olib kelib qo'ysa bo'ladimi? Demak, buni kredit olgan asosiy qarzdordan bu tashabbus chiqishi mumkin.
Odatda shunaqa bo'ladi yoki bo'lmasam kafilni o'zidan bu tashabbus chiqishi mumkin yoki bankdan chiqishi mumkin. Chunki ular shartnomada taraflar hisoblanadi va har biri demak tashabbusini bildirish huquqiga ega. Demak, bunday holatda agar demak kafil e'tiroz bildirayotgan bo'lsa va asosiy qarzdorda xuddi shu kafildagidek moliyaviy imkoniyatlari bor, ya'ni masalan u kafil bo'layotgan oylik daromadiga qaraydi. Ya'ni oylik daromadli shaxs bo'ladigan bo'lsa va bu holatda kreditor ya'ni bank rozi bo'ladigan bo'lsa kafilni almashtirishga, demak bu yerda kafillik shartnomasiga qo'shimcha kelishuv tuzilishi yoki o'zgartirilib, demak yangi kafil oraga kirishi mumkin. Demak bu holatda ham mana kafillarimiz shu norma bo'yicha ham asosiy qarzdordan to'lovga qobiliyatli odam top, men sen bilan ishlamayman, kafil bo'lmayman, to'lamayapsan, oyligimni ushlab qolinyapti yoki oilaviy nizolar boshlanyapti buning natijasida desa, tinmasdan demak unga murojaat qilaverib yoki ustidan shikoyat qilaveradigan bo'lsa, balki asosiy qarzdor yangi kafil topish ehtimoli ham bor. Shu jihatiga ham e'tibor qaratish kerak. Rahmat fikrlaringiz uchun. Kafillik haqida yaxshi mavzularda suhbat qurdik. Endi eng muhim nuqtaga keldik. Asosiy qarzdor pul to'lamayapti. Pul endi kafildan yechilishi boshladi. Menga ham ko'p keladi bunaqa murojaat, sizga ham kelsa kerak. Mendan birovi kredit uchun, ya'ni kafil bo'lgan odamning krediti uchun pul yechilishi boshladi. Pul yechilib kelmoqda. Bu pullarimni qaytarib olishi mumkinmi degan murojaatlar ko'p bo'ladi. Keyin shunga ham oydinlik kiritib ketib o'tsak. Juda zo'r mavzuni ko'tardi Sheruz aka. Odatda asosiy qarzdor pulni to'lamadi, ya'ni to'lamayapti, demak unda puli yo'q. Nomida mulklari ham yo'q, cho'ntagida puli yo'q, ish haqqisi yo'q, daromadi yo'q. To'g'ri, bunaqa holatda biz kafillarga sudga murojaat etma deya olmaymiz. Ularning huquqi bor. Bizda aynan savolingizga javob fuqarolik qonunchiligida regress da'vo degan tushuncha bor. Ya'ni qayta da'vo degani bu. Aynan sizni demak daromadlaringizdan, oylik ish haqqingizdan yoki kafil sifatida bankka qanchadir to'lov qiladigan bo'lsangiz, demak o'sha to'lovlarni asosiy qarzdorda, ya'ni kredit olgan shaxsdan regress tartibida, ya'ni qaytarma qayta undirish bo'yicha fuqarolik sudiga yoki agar yuridik shaxslar o'rtasida bu munosabat bo'ladigan bo'lsa, iqtisodiy sudga murojaat qilib ushbu to'lovlarni undirishi mumkin. Ya'niki to'lagan summasini undirish bo'yicha sudga murojaat etsa va buni tasdiqlab bersa, kvitensiyalari bo'lsa, demak albatta sud tomonidan buni asosiy qarzdordan undirish haqidagi demak qaror chiqarilishi mumkin. Bu qancha muddatda bo'ladi? Masalan, har oy kreditga pul yechilyapti kafildan. U har oy murojaat qilish kerak bo'ladimi yoki kredit muddati tugagandan keyin umumiy summaga murojaat qilish kerak bo'ladimi va shu sudga murojaat qilish bo'yicha ham muddat bormi? Ya'ni kafil misol uchun 1 yil yoki 2 yildan keyin ham murojaat qilsa bo'ladimi? Shu haqda ham aniqlik kiritib o'tsangiz. Albatta biz tavsiya beramizki, ya'ni kafillik majburiyati bo'yicha u tomonidan maksimum demak qancha summa to'langan bo'lsa, o'sha summa to'langandan keyin sudga chiqqani yaxshi. Ya'ni to'lovlarni undirish bo'yicha. Masalan, keling 30 million to'ladi, bo'ldi. Undan yo'q ishdan bo'shab ketdi, cho'ntagida puli yo'q, kafilning nomidan mulklari yo'q, doimiy keladigan daromadi yo'q. Demak, hech qanaqasiga kafildan pulni undirish imkoniyati yo'q. O'sha to'langan 30 million so'mini demak undirish bo'yicha fuqarolik sudiga murojaat etish mumkin. Bizda qonunchiligimizda umumiy da'vo muddati 3 yil. Ya'ni aynan yuqorida keltirilgan holatda da'vo muddati o'tgan deb ham hisoblay olmaymiz. Chunki kredit shartnomasida va kafillik shartnomasida muddat belgilanadi, hali majburiyatni bajarish muddati tugamagan hisoblanadi. Ya'ni u davom etayotgan majburiyat hisoblanadi. Bu yerda aynan kredit shartnomasining muddat tugamaganligi, kafillik shartnomasining muddat tugamaganligi tufayli demak aynan muddati doirasida istalgan vaqtda murojaat etsa bo'ladi, istalgan yildan so'ng murojaat etsa bo'ladi. Lekin kafillik majburiyati tugagandan keyin, ya'ni o'sha kredit shartnomani, kafillik shartnomani muddat tugagandan keyin ko'rsatilgan muddatdan boshlab, demak 3 yil ichida ushbu to'lagan to'lovlarni undirish bo'yicha tegishli fuqarolik sudiga murojaat yoki iqtisodiy sudga da'vo ariza bilan murojaat etish kerak bo'ladi. Rahmat fikrlaringiz uchun. Endi kafillik haqidagi mavzuga sekin yakun yasab, garov haqida endi gaplashishni boshlasak. Bilamizki, kredit olinayotganda kafillik bilan bir qatorda garov shartnomasi ham tuzilishi mumkin. Ikkalasi birgalikda yoki alohida garov qo'yib kredit olish mumkin. Shu garovga qo'ygan mulk bo'yicha shartnoma bo'yicha qanaqangi majburiyatlar yuklatilgan bo'ladi? Shu haqida garov haqida mavzuni boshlasak. Yuqorida ta'kidlab o'tdim. Demak, majburiyat ta'minlash usullaridan biri bu garov hisoblanadi. Garov ipoteka bo'lishi mumkin. Ko'chmas mulklar garovi bu ipoteka deyiladi. Ya'ni siz uyingizni
noturar joyingizni garovga qo'yib kredit olayotgan bo'lsangiz, bank siz bilan ipoteka shartnomasi tuzadi. Agar siz avtotransport vositangizni demak garovga qo'yib kredit olayotgan bo'lsangiz, siz bilan garov shartnomasi tuziladi. Demak, har ikkala holatda ham baribir ipoteka ham, garov ham baribir garov hisoblanadi. Siz demak aynan kreditni qaytarilmaslik xavfini ta'minlash maqsadida mol-mulkingizni garovga qo'yasiz. Garovga qo'yuvchi kredit olgan shaxsning o'zi bo'lishi mumkin yoki boshqa bir begona yoki yaqin qarindosh, ya'ni uchinchi shaxs bo'lishi mumkin. Bu yerda e'tibor qaratish kerak bo'lgan jihat shundaki, garov shartnomasi tuzayotganda men tavsiya berardim fuqarolarimizga. Bizda majburiyatlar bo'yicha 163-sonli plenum qarori bor. Kredit majburiyatlari bo'yicha 13-150-sonli plenum qarorlari bor. Aynan o'sha plenum qarorlarida keltirib o'tyaptiki, agar bank bilan garovga qo'yuvchi va yuqorida kredit olgan shaxs o'rtasida shartnoma tuzilsa va ushbu ipoteka shartnomasi bo'yicha tuzilgan notarial tasdiqlangan qo'shimcha kelishuvda bank sudga bermasdan to'g'ridan-to'g'ri notariusdan ijro xati olish orqali mol-mulkni MIP orqali auksionga chiqarish mumkin. Bu juda xavfli. Shartnoma tuzayotganda albatta mol-mulkiga undiruv qaratish qismida faqat sud tartibida amalga oshirilishini kelishi kerak. Ya'ni garov shartnomasini albatta o'qish kerakki, bank undiruv qaratayotganda faqatgina sud tartibida mol-mulkiga undiruv qaratilishini kelishib olish kerak. Chunki bu kelgusida bir qancha salbiy oqibatlarni oldini olish mumkin. Nima deylik? Masalan, 1 milliard so'm kredit oldi va mol-mulkini demak odatda biz banklar va boshqa kredit tashkilotlari bilan shartnomalarni ko'rayotganimizda, demak bozor bahosi 2 milliard deydi, lekin 1 milliardga taraflar kelishib garovga qo'ydi mulkini deydi. Va agar sudsiz bunga undiruv qaratiladigan bo'lsa, katta ehtimol bilan o'sha past baholangan 1 milliard so'm miqdorda auksionga chiqib ketish ehtimoli yuqori, ya'ni tabiiy shunaqa bo'ladi. Agar sud tartibida bunga undiruv qaratiladigan bo'lsa, siz sudda ishtirok etib, demak, garov endi majburiyatni bajarmadingiz. U bo'yicha e'tiroz yo'q. Ya'ni kreditni vaqtida to'lay olmadingiz, lekin garovga qo'yuvchi yoki mol-mulkingizni o'zingiz kredit olib garovga qo'yapsizmi? Garov qismi bo'yicha albatta talashishingiz kerak. Masalan, 1 milliardga 3 yil oldin baholangan bo'lsa, 3 yildan keyin bank siz sudga beryapti, u mulkingiz 4 milliard bo'lishi mumkin bugungi kunda narxi. Lekin odatda bizda realni o'zim amaliyotimda bo'ldi. Hozir ham sud protsessi ketyapti. Biz o'sha 1 milliardlik garov mulkini aynan sudda ajrimni chiqarish bo'yicha iltimosnoma berdik. Sud garov mulkini baholash bo'yicha ekspertiza tayyorlash bo'yicha ajrim chiqardi va Hajji Sulaymonova ekspertiza markazi tomonidan garov mulki 2,5 milliard so'mga baholandi. 1 milliardga demak undiruv chiqayotgan vaqtida bizga murojaat etdi tadbirkor, biz iltimosnoma kiritib, demak ekspertiza tayyorlashni so'radik va 2,5 milliardga tayinlattirdik. Shunda ham demak aynan o'sha nomini aytmayman, o'sha bank xodimlari qattiq e'tiroz bildiryaptiki, bu 1 milliardga baholanish kerak, 1 milliard o'zi qarzi bor, bizdan ortiqcha pul chiqib ketmasligi kerak, qarzni qoplash kerak deb e'tiroz bildiryapti. Vaholanki bu bankning mulki emas. Bu bankda garovda qo'yilgan, taxtga qo'yilgan mulk hisoblanadi. To'g'ri, tasarruf eta olmaydi, lekin u mulk demak o'sha tadbirkorga tegishli. Demak, tadbirkor bu Respublika ekspertiza markazi bir davlat tashkiloti. Ko'chadagi masalan xususiy baholash tashkiloti baholab bergan bo'lsa ham mayli edi. Ular ham bugungi kunda real bozor bahosini baholab beryapti aslida. Shunda ham demak e'tirozlar kiritib, o'sha ekspertiza xulosasidan kamchiliklar topib qayta baholatish, ya'ni komissiyaviy ekspertiza tayyorlash bo'yicha sudga murojaat qildi. Sud komissiyaviy ekspertiza tayyorladi. Men o'ylaymanki, demak, uni narxiga ta'sir qilmaydi. Narxi oshishi mumkin, lekin bank o'ylayaptiki, biz narxini kamaytiramiz, 1 milliard tushirib, lekin unaqa bo'lmaydi. Yerini o'z 20 sotix bo'lib yotibdi. Bu qanaqasiga bo'lishi mumkin? Demak, tavsiyam shundaki, garovni undirish bilan bog'liq proses ketayotgan vaqtda albatta, demak, sud jarayonlarida ishtirok etish kerak bo'ladi. Agar sud jarayonida ishtirok etmagan bo'lsangiz, bu qaror ustidan tegishli tartibda yuqori sudga murojaat etish mumkin. Yuqori sudga murojaat etganda ham siz o'sha garov mulkingizni baholatish imkoniyati bor. Keling, demak, faqat amaliy bo'lib qolmasin-da, buni demak asosi sud va boshqa organ hujjatlarni ijro etish to'g'risidagi qonunni 54-moddasi 4-qismda yozib qo'ygan. Agar garovga qo'yilgan mulk bo'yicha undiruv ushbu garovga qo'yilgan mulkka qaratilayotgan taqdirda
va taraflar tomonidan ushbu garov mulkini narxi bo'yicha nizo bo'lgan taqdirda sud tomonidan majburiy ushbu mol mulk qayta baholanadi va kimosh savdosi, ya'ni auksionda ushbu narx demak sotish narxi etib belgilanadi degan qoida bor. Ya'ni siz iltimosnoma kiritsangiz, sud majbur ekspertiza tayinlashga. Bu norma 2025-yil 22-apreldan kuchga kirgan. 2025-yil 22-aprelgacha unaqa emas edi. Ya'ni garovda necha pulga baholangan bo'lsa, o'sha summada auksionga chiqib ketardi. Va mana prezidentimiz tadbirkorlar bilan yig'ilish o'tkazdi, shu muammo ko'tarildi va prezident farmoni bilan qonunchilik hujjatiga o'zgartirish kiritildi va natijada endilikda tadbirkorlarimiz, nafaqat tadbirkor, balki fuqarolarimiz ham eski narxlarda baholangan mulklarni yangi narxda baholayapti. Bu nima beradi fuqaro va tadbirkorga? Masalan, 1 milliard kreditingiz bo'ladigan bo'lsa, mulkingiz 3 milliardga baholandi deylik. Auksionda sotilmagan taqdirda ham 25% ga arzonlashtirib bankka taklif etiladi balansga olish bo'yicha. Demak, bank balansiga olsa, deylik 3 milliard so'mmi 25% agar bo'ladigan bo'lsa, bu shunda 1,5 million 750 million. Ya'ni demak 750 million 1 milliard, masalan 2 milliard 250 million bankka taklif etiladi. Bank 1 milliard kredit qarzdorligini so'ndirishni oladi, qolgan 1 milliard 250 millionni to'lash kerak tadbirkorga. Demak, qayta baholatishdan maqsad tadbirkor bu yerda yutyapti. Ya'ni u pulni olyapti. Agar o'sha mulk 1 milliardga chiqqan dedi, demak 25% ga arzonlashdi 750 million bo'lardi, ya'ni 250 million bankdan qarz bo'lib qolardi. Demak, ko'ryapsizmi? Demak, garov mulkini baholatish bugungi kunda shunaqa dolzarb masala hisoblanadi va ko'pchilik garov mulkini baholanmasligi oqibatida demak asosiy kreditni qoplamayapti va yana bankda qarz bo'lib qolish ehtimoli bor. Rahmat batafsil ma'lumot berganingiz uchun. Navbatdagi savolim, garovni davom ettiradigan bo'lsak, garovga qo'yilgan mulkni sotish, almashtirish yoki garovdan chiqarish mumkinmi? Juda zo'r savol. Yaqinda bitta tadbirkor, ikkita fuqaro murojaat etdi aynan shu masalada. Tadbirkorimiz firmaga umuman aloqasi yo'q. Prosta tanish bo'lganligi uchun binosini, noturar joyini, o'zi nomidagi, jismoniy shaxs nomidagi joyi garovga qo'yib bergan 1 milliard so'mga. Olingan kredit miqdori 3 milliard so'm. Demak, tadbirkor sud qarori chiqyapti, undiruvga qaratish bo'yicha MIBga o'tyapti. Bu orada tadbirkor o'sha 1 milliard so'mni Majburiy ijro byurosining depozitiga olib borib to'lab qo'yapti. Ya'ni meni binoyim auksionga chiqib ketmasin, men 1 milliard so'mlik majburiyat olganman, mana shu majburiyatimni bajardim. Demak, nimani tushunish mumkin? Bu bo'yicha mana garov to'g'risidagi qonunda, ipoteka to'g'risidagi qonunlarimizda agar aniq yozib qo'yapti, garovga qo'yuvchi faqat demak, masalan siz shu telefoningizni garovga qo'yayotgan bo'lsangiz, buni narxi 1 million so'm bo'lsa, kredit 3 millionga olingan bo'lsa, siz kreditni mana shu garov qiymatini 1 million so'm miqdorida javobgarsiz. 2 million so'mga javobgar emassiz. Yuqoridagi holatda ham tadbirkorimiz 1 milliard so'mni to'layapti, lekin bank xodimlari demak taqiqdan yechib bermayapti mulkini, garov mulkini. Shartnomasiga qaraydigan bo'lsak, shartnomasida yozyaptiki, demak garovga qo'yuvchining huquqlarida garovga qo'yuvchi demak garov bilan ta'minlangan majburiyatni bajargandan so'ng demak uni mulki taqiqdan yechilish bo'yicha murojaat etishi mumkin deyapti. Ya'ni ko'ryapsizmi? Demak shartnomada qanaqa shart kirityapti? Garov bilan ta'minlangan majburiyat bu kredit majburiyati. Kredit 3 million so'm bo'ladigan bo'lsa, garov mulkingiz 1 million bo'ladigan bo'lsa, sizga shartnomada imzo qo'ydiryaptiki, kreditni to'liq to'lashing kerak deyapti. Demak, albatta bunaqa holatlarda ertaga nizo bo'ladi. Shu sababli ham garov shartnoma tuzayotganda albatta ushbu bandiga e'tibor qaratish kerakda. O'sha garov bilan ta'minlangan majburiyatda emas, balki garov qiymati miqdorida javobgar bo'ladi degan normani albatta kiritish kerak. Chunki siz garovga qo'yuvchisiz, bank sizni talabingizni bajarishga majbur. Vaholanki bu qonun talabi. Ipoteka to'g'risidagi qonunda, garov to'g'risidagi qonunda yuqoridagi holat aynan keltirib o'tilgan. Demak, yakuniy xulosa shundaki, agar sizni garov mulkingiz auksionga chiqib ketyapti yoki MIB jarayonlarida, xatlov jarayonlarida bo'lsa, nech pulga baholangan bo'lsa, o'sha summani demak Majburiy ijro byurosini yoki bankka depozitiga qo'yib, bankdan taqiqdan chiqarish so'rasangiz bo'ladi. Bank taqiqdan chiqarmadi deylik. Nima qilsa bo'ladi? Bunaqa holatlarda agar tadbirkor bo'ladigan bo'lsa, tegishli tartibda bank davlat ro'yxatidan o'tgan hududdagi iqtisodiy sudga, fuqaro bo'ladigan bo'lsa, bank davlat ro'yxatidan o'tgan hududdagi demak fuqarolik sudiga taqiqdan chiqarish majburiyatini bankka yuklash bo'yicha
da'vo ariza bilan murojaat etish kerak. Bunaqa amaliyot bor bugungi kunda. Ayniqsa fuqarolik sudlari bu bo'yicha faol. Ya'ni kredit majburiyatini emas, balki garov majburiyatini bajardimi, bank taxtdan yechmayaptimi, bo'ldi. Sud qarori bilan bankka majburiyat yuklanyapti. Ya'ni taxtdan chiqarib berish majburiyat. Va bitta ikkita holatlarda demak qaror kuchga kiryapti, bank taxtdan yechyapti va demak fuqaro garov mulkini asrab qolyapti. Muhriddin aka, rahmat bildirib o'tirgan fikrlaringiz uchun. Keling endi kreditga foiz hisoblash haqidagi savollarimizga yakun yasasak, oxirgi savolimni shu foiz haqida sizga berib o'tsam. Menga ijtimoiy tarmoqlar orqali oxirgi paytlarda ko'zim tushyapti, savollar kelyapti. Sudning qarori chiqqan, undiruv bo'yicha, to'liq undirish bo'yicha kreditni, lekin banklar tomonidan sudning qarori chiqishiga qaramasdan kreditga shu foiz hisoblab borilyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Shu haqida ham bir huquqiy ma'lumot berib o'tsangiz. Juda dolzarb savol berdingiz, Sheruz aka. Demak, kredit qarzdorlikni undirish haqida sudning qarori yoki sudning buyrug'i chiqqandan so'ng, demak, unga foiz, ya'ni foizlar, neostoyka, ya'ni penya va jarimalar hisoblash avtomatik tarzda to'xtatiladi. Ya'ni счетчик o'chadi. Bo'ldi. Undan u yoqqa foiz hisoblash taqiqlanadi. Bu bo'yicha o'chish kerak. Shart o'chirishlari shart o'zi. Avvalambor hisoblashlari noto'g'ri. Buni asosi shundaki, dastlabki asosi O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 292-sonli hujjati bor. Adashmasam qaror edi, 292-sonli qarorida demak 2024-yil 1-yanvardan boshlab agar sudda qarori chiqadigan bo'lsa, demak banklar va boshqa kredit tashkilotlari tomonidan foiz va penyalar hisoblanishi to'xtatiladi. Ya'ni undan keyin foiz hisoblanmaydi. Bu bo'yicha 13/150-sonli plenum qarorida ham va Fuqarolik kodeksining adashmasam 744-moddasida ham tegishli demak qoidalar nazarda tutilgan. O'zi qanaqa foiz bu? Qanaqa foiz hisoblanmasligi kerak? Kredit shartnomasida nazarda tutilgan foizlar, kredit shartnomasida nazarda tutilgan penya va jarimalar va Fuqarolik kodeksi 327-moddasida pul majburiyatini bajarmaganligi uchun, ya'ni bank pulni noqonuniy o'zida ushlab qolganligi, vaqtida qaytarmaganligi uchun 327-modda deydi xalq tilida. O'sha modda bo'yicha foizlar hisoblash demak avtomatik ravishda to'xtatiladi. Ya'ni demak banklar foizlarni hisoblashi mumkin emas. Amaliyotda bo'lyapti, biz kuzatyapmiz. Aynan ayrim banklar tomonidan foizlar hali ham hisoblashda davom etilyapti. Bu holatda biz tegishli tartibda demak o'sha yuqori turuvchi bankiga, respublikasiga yoki markaziy bankka yoki bo'lmasam sudga murojaat etib, ushbu hisoblangan foizlarni bekor qildirib, hattoki asossiz foiz hisoblanganligi uchun zarar undirish bo'yicha ham demak bizda sud amaliyotlari bo'lyapti. Demak sizga nisbatan sud buyrug'i chiqdimi yoki sud hal qiluv qarori chiqdimi, demak foiz hisoblash to'xtatilishi kerak. MIBga demak majburiy ijro byuroga sudning qarori bilan qancha qarz o'tdi, bo'ldi, o'shani to'laysiz. Va to'layotgan pulni ham imkoni boricha majburiy ijro byuroning depozitiga to'lash kerak. Bankka borib to'lash kerak emas. Chunki foiz hisoblab foizga yo'naltirilishi mumkin. To'g'ri, ertaga siz uni bekor qildirishingiz mumkin yoki siz farqiga bormasligingiz mumkin. Ko'p to'lov qilib yuborishingiz mumkin. O'shanaqa holatda demak MIBga o'tdimi, to'lovlarni MIBga olib borib to'lash kerak va bank sizga foiz hisoblanayotgan bo'lsa, sekin borish kerak-da. Bo'pti, foiz hisoblayapsanmi? Qancha qarzdorliging? Ma'lumotnoma berchi deb ma'lumotnomani olish kerak-da, fakt bor qo'lingizda. Keyin bemalol yuqori turuvchi sudga shikoyat qilsa bo'ladi. Rahmat, bu haqda ham aytib o'tgandek, ko'plab murojaatlar bo'layotgan edi. Va menda hozir boyagi garov haqida gaplashgan edik. Bitta savol beraman turdim, xayolimdan ko'tarildi, shuni berib olsam-da, bu mavzuga ham nuqta qo'ysak. Endi boya siz bilan gaplashganimizda undiruv garovga qaratilganda, bu garovda kreditga garovga qo'yilgan mulk yoki auksion orqali sotilishi mumkin yoki bank o'zini balansiga olishi mumkin degan fikr bildirib o'tdingiz. Endi shunaqa holat bo'lishi mumkinmi? Banklar bu mulkni o'zini balansiga olmasligi yoki olishi, rad qilishi misol uchun. Shunaqa holatlarda qanaqa yo'l tutiladi? Endi bu vaziyatda hattoki garov shartnomani bekor qildirishi ham mumkin. Ya'ni garov obyektini, ipoteka obyektini olib chiqib ketish mumkin. Qarzdorligingiz bo'lsa ham yoki garovga qo'yuvchi bo'lsangiz ham, demak garovni olib chiqib ketish mumkin bu vaziyatda. Bu qanaqa bo'ladi? Bu bo'yicha bizda ipoteka to'g'risidagi qonunning 43-moddasi va Fuqarolik kodeksining 281-moddalari bor. O'zi
aynan ushbu moddalarda keltirilishicha, agar takroriy kimosh savdosi amalga oshmagan deb e'lon qilingan kundan boshlab 1 oy ichida bank garov obyektini balansiga qabul qilmasa, ya'ni garov obyektidan foydalanmasa, bu holatda garov shartnoma bekor qilinadi, ipoteka tugatiladi degan norma bor. Bu nima degani? O'zi sud hujjatlari asosida undiruv qaratilayotgan garov obyektlari bo'yicha 31-49-sonli prezident qarori, auksion bo'yicha, auksionda sotilish bo'yicha Vazirlar Mahkamasining 18-sonli qarori va demak sud va boshqa organ hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonun bor. Demak, sud bo'ldi, mulkingizga undiruv qaratildi, MIBga o'tdi, MIB xodimlari kelib garov mulkingizni ko'zdan kechirib xatlov dalolatnomasi qildi, mol-mulkni auksionga chiqarish haqidagi qaror chiqardi. Qarorni sizga yubordi. Albatta sizga yuborish kerak, baholash bo'yicha e'tirozing bormi yo'qmi deb. 10 kunlik ichida shikoyat qilishingiz mumkin bu qaror ustidan. Demak, qarorga e'tiroz bildirmadingiz, undan so'ng demak garov obyektingiz auksionga buyurtmanoma orqali chiqariladi. Majburiy ijro byurosi buyurtmanoma beradi, auksion demak uni savdo platformasiga chiqariladi. Auksion demak dastlabki auksionda agar mulkingiz sotilmaydigan bo'lsa, keyingi auksionda mulkingizni demak 80% miqdorda garov obyektini 80% miqdorda auksionga chiqazadi. Agar ikkinchi, ya'ni takroriy auksionda ham sotilmasa, bo'ldi. Mol-mulk auksionda sotilmaganligi uchun qaytariladi MIBga. Va majburiy ijro byurosi xodimi sud va demak auksiondan qaytgandan keyin, hech kim sotib olmagandan keyin, demak majburiy ijro byurosi xodimi sotilmagan mol-mulkni demak kreditorga, ya'ni bankka topshirish bo'yicha qaror taklif xati yuboradi. Ya'ni taklif xatida yozadi majburiy ijro byuro xodimi. Demak, ushbu 1 milliardlik mulk auksion savdolariga chiqarildi. Qarzdorlik miqdori masalan 500 million so'm. 1 milliardlik mulkni 25% ga arzonlashtiradi. Bu qonunda bor. 25% ga arzonlashtirib 750 million so'm miqdorida taklif etilyapti. Qarzdorlik miqdori 500 million so'm. Demak, ushbu 500 million so'm qarzdorlikka qabul qildi. Qolgan 250 million so'mni majburiy ijro byurosining shu sonli depozit hisob raqamiga to'la deydi. Chunki ortiqcha pulni garovga qo'yuvchiga qaytarish kerak. Demak, o'sha taklifga 5 kun ichida 5 kunlik muddat qo'yib majburiy ijro byurosi xodimi taklif xati yuboradi. Agar MIB xodimi taklif xatiga 5 kun ichida javob bermasa, majburiy ijro byurosi xodimi undiruvchini sud va boshqa organ hujjatlarini ijro etish to'g'risidagi qonunning 40-moddasi adashmasam 3 yo 4-bandi undiruvchi, ya'ni bankning harakatsizligi tufayli ijro ishini tamomlaydi va garov obyektiga nisbatan qo'yilgan barcha taqiqlar bekor bo'ladi. Lekin bank taqiqi bekor bo'lmaydi, bank taqiqi turadi. Faqatgina MIB tomonidan qo'yilgan taqiqlar bekor bo'ladi. Demak, shunday holatda ham demak o'sha MIB taklif xati bergan sanadan boshlab, odatda shunaqa hisoblaymiz biz, o'zi auksiondan qaytgan sanadan hisoblash kerak, lekin MIB taklif xati berganda bankka ayon bo'ladi. Kredit qarzdor bankka ayon bo'ladiki, haqiqatan auksiondan qaytganlik. Demak, MIB masalan bugun deylik, masalan 8-may bo'ladigan, bugun sana nechi? 6-may bo'lsa. Masalan bugun 6-may bo'ladigan bo'lsa, 6-may taklif xati beryaptimi? 6-iyungacha balansga qabul qilish kerak garov obyektini. Agar bank bu balansga qabul qilish, bilasiz, Respublika qo'mitani qarori bilan hal bo'ladi. Ya'ni hududiy filiallari kredit shartnomani demak mas'ul bo'lgan shaxslar emas, balki yuqoridagi Bank Respublika qo'mitasi demak balansga olish bo'yicha bayonnomani quyi banklarga taklif etadi va balansga olamiz deb rozilik xati berib, balansiga olish bo'yicha majburiy ijro byuroni qarori chiqaradi. Ya'ni sotilmagan mol-mulkni bankka topshirish qarori va dalolatnomasi chiqariladi. Va o'sha qaror va qaror asosida ertaga u bank 535-sonli Vazirlar Mahkamasining qarori asosida o'zini balansga qabul qilishi mumkin. Demak, MIB taklif xati shu nozik jihatga e'tibor qaratishlarini so'rardim. Majburiy ijro byurosining taklif xati berilgan kundan boshlab 1 oy ichida bank demak xatti-harakatlarni amalga oshirmadi, rozilik xati bermadi va balansga qabul qilmadimi? Bo'ldi. Sizni demak garov shartnomangiz avtomat bekor bo'lgan hisoblanadi va ipoteka shartnomangiz tugatilgan hisoblanadi. Ya'ni bu ham bekor bo'lgan hisoblanadi. Siz endilikda bankka talabnoma jo'natib, talabnomada san 23 ipoteka to'g'risidagi qonun 43-moddasi va garov to'g'risidagi qonunni Fuqarolik kodeksi 281-moddasi asosida 1 oy ichida balansga qabul qilmading mulkni. Qonun talabiga asosan bo'ldi, bekor bo'ldi garov, ipoteka tugatildi. Endi meni mol-mulkimni taqiqdan chiqarib ber.
Ya'ni o'sha bank qo'ygan taxtdan chiqazib berdi, bankka talabnoma beradi. Bank aksariyat holatda talabnomaga javob bermaydi yoki rad etadi. Bank hayotda garovdan chiqazib bermaydi, chunki garov obyekt u. Shunda talabnomangizga 15 kunlik muddatda javob kelmadi yoki rad javobi kelgandan keyin, agar siz tadbirkorlik subyekti bo'ladigan bo'lsangiz, bank iqtisodiy sudga, fuqaro bo'ladigan bo'lsangiz, bankka fuqarolik sudiga berishingiz kerak. Bu yerda da'vo predmeti, ya'ni suddan nimani so'raysiz? Suddan o'sha sizni shu sonli kadastr raqamli shu manzilda joylashgan turar joyingiz yoki noturar joyingizni taqiqdan chiqarib berish majburiyatini yuklash so'rash kerak. Va albatta yuqoridagi qonun talablariga rioya etilmagan bo'lsa, sudlar demak maxsus huquq normalari, men yuqorida aytayotganim bu ipoteka to'g'risidagi qonun bu maxsus huquq normasi hisoblanadi. Ya'ni bir jihatiga chalg'ish kerak emas. Bizda Fuqarolik kodeksi 384-moddasida shartnoma qanaqa shart tarzda tuzilgan bo'lsa, xuddi shunaqa tarzda bekor qilinadi degan qoida bor. Bu umumiy norma. Ya'ni kimdir masalan bank xodimi yoki kimdir tavsiya berishi mumkin, buni bekor qilishing kerak. Bu tugatiladi, bekor bo'ladi degan o'tmaydi. Qanaqa shaklda tuzing, xuddi shunaqa shaklda bekor qil desa bu noto'g'ri. Chunki bu umumiy qoida. Bizda fuqarolik qonunchiligida maxsus norma umumiy normadan ustunroq. Ya'ni maxsus normada garov bekor bo'ladi, ipoteka tugatiladi deyaptimi? Bo'ldi, bu avtomat tugatilgan. Demak, siz sudga murojaat etsangiz, sud bankka majburiyat yuklab bersa, bo'ldi, garov mulkingiz, ya'ni ipotekaga qo'yilgan mulkingiz taxtdan yechiladi. Shunda qarzdorlikdan qutuladi. Endi garov obyektini masalan, agar siz kredit olib ham garov mulkingizni qo'ygan bo'lsangiz, bu biroz qiyinroq bo'lishi mumkin. Chunki garovdan yechgani bilan baribir bank yana qayta ariza berib ijro ishini qo'zg'atish ehtimoli ham bor. Lekin siz umuman aloqangiz yo'q, faqatgina garovga qo'yuvchisiz, kafil ham emassiz, birgalikda qarz oluvchi ham emassiz, sud qarori bilan solidar javobgar bo'lib ham o'tmagansiz. Bu holatda taxtdan yechilsa bo'ldi. Mulk sizga o'tadi. Siz boyagi garov mulkingizni qiymatini to'lashingiz ham kerak emas. Ya'ni yuqorida ta'kidladik, 1 milliard bo'lsa qiymatini to'lab, qolgan 3 milliardni to'lamaydi dedik-ku. Agar shu qoida sizda amaliyotga uchrayotgan bo'lsa, demak, mana shu yo'ldan bir harakat qilib ko'rish kerak deb o'ylayman. Rahmat javobingiz uchun. Hozirgi garov haqida bergan ma'lumotlaringizdan keyin menda kafillik bo'yicha bir savol tug'ildi. Masalan, 100 million so'm kredit ajratayotgan bo'lsa, unga masalan 30 million so'miga kafil bo'lish mumkin. To'g'rimi? Faqat 100 millioniga kafil bo'lish kerak emas. Demak, kafillik shartnomasida ham o'sha kafillik majburiyati tugash haqidagi punktida aynan o'zini kafil bo'lgan summasi doirasida javobgar bo'lishi haqidagi punktiga ham alohida e'tibor berish kerak bo'ladi demak. Albatta, bunday shart kiritilishidan albatta kafillar manfaatdor bo'ladi. Bank yoki asosiy qarzdorlar manfaatdor bo'lmasligi mumkin, lekin yuqorida ta'kidlab o'tdim-ku, shartnoma tuzish erkin. Uni shartlar taraflar tomonidan ixtiyoriy belgilanadi. Albatta siz ushbu talab bilan, masalan, 100 million olyapti, men faqat 50 millionga kafil bo'laman, qolgan 50 millioniga boshqa kafil topsin yoki garovga mulk qo'ysin deb, demak, bankka yoki o'sha asosiy qarzdorga shart kiritish bo'yicha talab qo'yishingiz mumkin. Bu sizning huquqingiz. Kiritilsa, demak, nur ustiga nur, ya'ni sizga foyda bo'ladi. Endi garov haqida savolga qaytadigan bo'lsak, boya aytib o'tildi, garovga misol uchun 3-shaxs yoki o'sha yaqin do'sti deylik, hozir o'zi faqat kafil yoki garovga qo'yuvchi yaqinlar bo'ladi. O'zi degan odam uncha-munchaga asosiysi ishonchdan kelib chiqadi bu narsa. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, ikkinchi shaxs garovga o'sha kreditini ta'minot sifatida o'zini garovga, o'zini mulkini qo'ygan deb hisoblasak, endi shunaqangi holat bo'ldiki, sud qarori bilan auksionga chiqdi va bu mol-mulk sotildi va bankka shu garov hisobidan qarzdorlik qoplandi. Endi garovga qo'ygan shaxs shu garovga qo'ygan mulkini sotib yuborilganligi sababli shu pulni asosiy qarzdordan qaytarib olish huquqiga egami? Albatta ega. Bu qoidamiz kafillik bilan bir xil ishlaydi. Bu norma, ya'ni kafil demak to'lovlarni to'ladi, undan ushlab qolindi, u regress tartibida undirish mumkin. Garovga qo'yuvchida ham xuddi shunday huquq bor. U ham demak garov mulki sotilib ketilish natijasida ko'rgan zararini, ya'ni nech pulga demak sotilgan bo'lsa, bankka qancha demak o'sha sotilish natijasida o'tib ketgan bo'lsa, o'sha summani, ya'ni baholangan summasini asosiy qarzdorga undirish bo'yicha regress tartibida tegishli fuqarolik yoki iqtisodiy sudga murojaat etish mumkin. Bu huquqi bor albatta. Tushunarli. Demak, baribir asosiy qarzdor kafil sifatida ta'minot beradimi, garov sifatida ta'minot beradimi?
alal oxir oqibat o'zi shu pullarni shu insonlarga baribir to'lab berishiga to'g'ri keladi. Albatta, to'lab berishiga to'g'ri keladi. Bu birinchi tomoni, lekin baribir biz o'sha fikrimizda qolamiz. Ya'ni imkoni boricha uchinchi shaxs bo'lsangiz kafil va garovga qo'yuvchi bo'lmang. Mol-mulklaringiz garovga qo'ymang, birovga kafil bo'lmang. Chunki bu yaqin qarindosh orasini ham buzadigan holatlar bo'lyapti, hattoki turli oilaviy va jarohat yetkazish darajasida ham nizolarga sabab bo'lyapti. Eng yaxshi varianti, men kelgusida demak regress tartibida undirib olar ekanman, ushbu pullarimni bu huquqim ekan degan normani bilishsin, lekin yana bir narsani bilishsinki, agar unda puli bo'lganda kafilli va garovga qo'yuvchi mulklariga undiruv, kafilga undiruv qaratilmas edi. Demak, tushunish kerakki, u sudga bergan taqdirda ham, sud qarori chiqqan taqdirda ham ertaga uni undirish imkonsiz bo'lib qolishi mumkin. Shu jihatiga ham e'tibor qaratish kerak. Garov haqidagi mavzuyimizni davom ettirsak, sudga murojaat qilish haqidagi siz bilan ko'p gaplashdik bu haqida. Endi masalan, bitta kredit olingan, unga garov ta'minot sifatida mol-mulk qo'yilgan. Endi bu kredit bo'yicha qarz to'lanmayapti. Bank istalgan vaqtida yoki shu to'lanmagan vaqtdan boshlab shu garovga qo'yilgan mulkni sotish bo'yicha va sotilgan summani qarzdorlikka qoplash bo'yicha to'liq summani undirib olishga murojaat qilinadimi? O'zi buni tartibi qanaqa? Shu haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Tushunarli. Sherzod aka, juda zo'r mavzu bu. Aynan savollarning orasida eng yaxshi savol desak ham bo'ladi. Bu bo'yicha ham qonunchiligimizda aniq norma belgilangan. Bizda Garov to'g'risidagi qonunning 26-moddasi va Fuqarolik kodeksining 746-moddalari bor. Aynan ushbu moddalarda agar demak kredit tashkiloti va fuqaro yoki tadbirkor o'rtasida tuzilgan shartnomada boshqacha qoida nazarda tutilmagan bo'lsa, bank faqatgina muddati o'tgan qarzdorlikni undirishga demak sudga chiqishi mumkin. Va shu o'rinda Garov to'g'risidagi qonunning 26-moddasida bank quyidagi holatlarda muddati o'tgan qarzdorlikni to'liq undirishga chiqa olmaydi agar shartnomada boshqacha qoida nazarda tutilmagan degan norma bor. Ya'ni qaysi holatda? Birinchidan, muddati o'tgan qarzdorlik 3 oydan oshmagan bo'lsa, ikkinchidan, muddati o'tgan asosiy qarzdorlik, ya'ni muddati o'tgan qarzdorlik garovga qo'yilgan mulkning qiymatining 15% ni oshmasa. Ya'ni masalan 100 million so'mga mulkingiz garovga qo'ydingiz, qarzdorligi sudga chiqadigan qarzdorligingiz 15 milliondan oshmaydigan bo'lsa, ya'ni 15% dan bunaqa holatlarda sud bankning demak kredit qarzdorligini to'liq undirish va undiruvni garovga qo'yilgan mulkka qaratish haqidagi talabini rad etib, faqatgina muddati o'tgan qarzdorlikni undirish mumkin. Endi yana buni mantiqiy davomi shundaki, yuqorida ta'kidlab o'tgan 13/150 plenum qarorimizga asosan endi sizda tabiiy savol bo'lishi mumkin. Xo'p, muddati o'tgan qarzdorlikni undirish faqatgina qisman muddati o'tgan undirish bo'yicha chiqdi, to'liqqa chiqmadi, garovga qaratmadi, yana to'lamasa-chi? Unda tartibi qanaqa bo'ladi? Bu holatda ham aynan plenum qarorida tushuntirish beryaptiki, 13/150 agar demak muddati o'tganni faqat undirish haqida sud qarori chiqadigan bo'lsa, qaror 1 oyda kuchga kiradi, 15 kun demak ixtiyoriy muddat bo'ladi va qolgan 2 oylik davrda majburiy ijro muddati bo'ladi majburiy ijro byurolarida. Demak, ushbu 2 oylik muddatda ham siz to'lay olmasangiz qarzdorligingizni, majburiy ijro byurosi xodimidan bank ma'lumotnoma oladi. Ya'ni fuqaro yoki tadbirkor ushbu qarzdorlikni to'lamaganligi bo'yicha 2 oy davomida va o'sha 2 oylik to'lamaganligi bo'yicha ma'lumotnomani ilova qilib, endilikda demak qarzdorlikni to'liq undirish va garovdagi mulkka qaratish haqidagi talab bilan chiqadi va sud tomonidan katta ehtimol bilan bu talab qanoatlantiriladi. Faqat demak yana o'sha shartnomaga borib taqalyapti masala. Yuqoridagi qoidalar agar shartnomada boshqacha holat nazarda tutilmagan bo'lsa degan joyi bor. Ya'ni shartnoma erkinligi prinsipi bor. Demak, bank bilan tuzgan shartnomangizda agar 3 marta yoki 1 marta kechiktirilsa, demak to'liq undiruvga qaratiladi va garovdagi mulkka qaratiladi degan bo'lsa, yuqoridagi qonun normalari ishlamaydi bu yerda. Ya'ni sud bankning da'vo talabini rad etmaydi. To'liq demak undan asosiy demak qarzdordan, ya'ni kredit oluvchidan undirishi va garovdagi mulkka qaratish ham mumkin. Shunaqa. Demak, bu holatda ham yana boshida siz bilan gaplashgan mavzuyimiz kafil bo'ladimi, kredit oladimi, garovga qo'yadimi, farqi yo'q.
shu shartnoma shartlarini albatta o'qib chiqishi shart. Albatta. Ayniqsa o'zini majburiyatlari qismini va Albatta. foizi ko'rsatilgan qismlarini o'qish Albatta, shart. majburiyatlar, javobgarlik, huquqlari, demak ushbu qoidalarni o'qish kerak. Agar e'tiroz bo'ladigan bo'lsa, mana videoda 3 ta zo'r masalani demak kiritish kerakligini aytdik. Shu bandlarni albatta demak kiritib o'tsin shartnomaga. Bo'lmasa ishlamasin. Boshqa bank bilan ishlasin. Qaysidir shu shartga ko'nsa, demak shu yo'l bilan demak shartnomaviy munosabatlarni davom ettirishi ham mumkin. Bu shartnomaviy munosabatlar erkin deb aytib o'tdingiz. Albatta. Endi erkin bo'lgandan keyin aniqlashtirib ketaylik. Shu joyda fuqaro, misol uchun boya aytib o'tdik, masalan kafillik bo'yicha men faqat shu 30 millioniga, 100 million so'mlik kreditni 30 millioniga men javob kafil bo'ldim degan punktni bankka taklif qildi. Endi bank buni rad qilishga demak haqqi bo'ladi. Albatta, haqqi bor. Agar bank demak fuqaro yoki tadbirkorni ushbu talabiga ko'nmasa, u shartnoma tuzilmaydi. Va bankning ushbu talabni shartnomaga kiritish haqidagi demak talabiga fuqaro va tadbirkor ko'nmasa, unda shartnoma tuzilmaydi. Ikkala taraf ma'lum bir qoidaga, ma'lum bir demak murosaga erishsa, bu shartnomada aks ettirilsa, imzolansa, rekvizitlar, imzo, pechat, muhrlar bo'lsa, demak bu shartnoma demak kuchga ega bo'lishi mumkin. Demak, yana o'sha mavzuga qaytib keldik. O'qimasdan shartnomaga qo'l qo'yildimi? Demak, ertaga sudga chiqilganda, boshqa qilinganda, demak, e'tirozlarga ma'lum bir ma'noda o'rin bo'lmasligi kerak. Demak, o'sha qarz oluvchi ham, boshqa tomon ham bunga rozi bo'lib, demak, qo'l qo'yilgan deb hisoblanadi. Shunday. Zo'r ma'lumot bo'ldi, to'g'risi. Men uchun bu yengillik bo'ldi. Rahmat bu ma'lumot uchun. Endi bo'ldi, garov haqidagi mavzuni yopamiz va men uchun oxirgi paytlarda eng qiziq, eng aktual bo'lgan mavzu, ya'ni bankrotlik haqida siz bilan gaplashsak. Men o'zim adashmasam 2 kun, 3 kun oldin sizni ham shu haqida Instagramga qo'ygan videoyingizni ko'rdim, Telegram kanalida chiqdi. Keyin shu haqida batafsil ma'lumot berib o'tsangiz, bu bankrotlik o'zi nima? Ayniqsa bu ko'pchilik chiqib to'g'ridan to'g'ri aytishyaptiki, ya'ni shu ma'lum bir talablar bo'lganda, adashmasam 200 baravar miqdorda ba'zi hisoblash miqdorini oshiq qarzdorlik bo'lsa va uni 3 oy davomidami, hozir o'zingizdan to'liq ma'lumot bilamiz, to'la olmasang, sen bankka oldidagi qarzdorligidan qutulib ketishing mumkin, o'zingni o'sha to'lovga qobiliyatsiz deb e'lon qilish orqali degan fikrlar bildirilyapti. Shu haqda batafsil ma'lumot berib o'tsangiz, chunki men o'zim mana bankda ishlayman, bu haqda menda hali praktikada bo'lmagan narsa. Albatta, bankrotlik bu aynan jismoniy shaxsning bankrotligi haqida gaplashamiz. Bu yangi institut hisoblanadi. Hali bu institut qonunchiligimizga kirganiga ko'p bo'lmadi. Ya'ni jismoniy shaxsni to'lovga qobiliyatsiz deb topsa bo'ladi, ya'ni bankrot deb topsa bo'ladi. Buni faqat tartiblari bor. Demak, buning uchun eng avvalo, demak, sizni kredit qarzdorligingiz undirish haqidagi sudda hal qiluvchi qarori chiqqan bo'lishi kerak. Ushbu hal qiluv qarori Majburiy ijro byurosiga yo'naltirilgan bo'lishi kerak. Ya'ni bilasiz, Majburiy ijro byurosining MIP.uz degan sayti bor. O'sha saytiga kirib pasport seriya raqamingizni kiritsangiz yoki JSHR raqamingizni kiritsangiz, sizni u yerdagi kredit qarzdorligingiz qizil ranglarda ko'rsatib beradi. Ya'ni o'sha yerda ko'rsatilgan kredit qarz, umuman bu nafaqat kredit qarzdorligi. Masalan, siz kimdandir qarz olib turib yoki davlat boji yoki soliq qarzdorligi ahamiyati yo'q. Faqat kredit bo'lish kerak degan norma yo'q bu yerda. Qarz bo'lsa bo'ldi va Majburiy ijro byuroda sizni bo'yningizda shu qarz deb turgan bo'lsa bo'ldi. Siz demak hammasini qo'shib turib, o'zingizni bankrot deb topish bo'yicha sudga murojaat qilishingiz mumkin. Demak, asosiy shartini aytdim. Endi maxsus shartlar shundan iboratki, aynan to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunga ko'ra, demak, sizni Majburiy ijro byurosidagi qarzdorligingiz miqdori baziy hisoblash miqdorini 200 baravardan oshishi kerak. Ya'ni bugungi kunda BXM bir baziy hisoblash miqdori 412 ming so'm. Shu 412 mingga demak 200 baravari bu 83 million 84 millionga yaqin summa bo'ladi. Demak, o'sha summadan yuqori bo'lsa va sizni qarzdorligingiz MIPga o'tgandan keyin 3 oy davomida siz ushbu to'lovlarni agar to'la olmayotgan bo'lsangiz, siz o'zingizni to'lovga qobiliyatsiz deb topish to'g'risida fuqarolik sudiga emas, balki yashab turgan hududingizdagi iqtisodiy sudga ariza bilan murojaat etishingiz kerak bo'ladi. Da'vo ariza emas, balki ariza bilan. Demak, aynan o'sha to'lovga qobiliyatsizlik to'g'risidagi qonunda sizni arizangizga ilova qilinadigan 10 dan ziyod hujjatlar bor. Masalan, u yerda bittasi deylik 3 yil ichida
sizni nomingizga olingan mulklar yoki sizni nomingizdan tasarruf etilgan mol-mulklar. Masalan, 3 yil ichida siz mulkingizni kimgadir tasarruf etishingiz mumkin, to'g'rimi? Yoki bo'lmasam aynan kredit bo'yicha taxtga qo'yilmagan holatlarda boshqa mulklaringiz bo'ladigan bo'lsa, ertaga ularga ham undiruv qaratilmasligi uchun boshqa shaxsga o'tkazib yuborishingiz, hadya qilishingiz mumkin. Shu sababli, demak, bitta ilova qilinadigan hujjatlar shu. Yana bitta hujjat shundan iboratki, 3 yillik o'sha karta raqamlaringiz обороткasi. Deylik, demak, shuni bankingizdan olib ilova qilishingiz kerak. Agar siz nikohda turgan bo'lsangiz, nikoh guvohnomangiz, ajrashgan bo'lsangiz, ajrashganlik to'g'risidagi guvohnomani ilova qilishingiz kerak. Xullas, bu yerda 10dan ziyod hujjatlar bor. Yana eng muhim joyi shundaki, davlat boji masalasi. Siz demak iqtisodiy sudga murojaat etayotgan vaqtingizda ba'zi hisoblash miqdorini 3 baravar miqdorda, ya'ni 412 ming 3 baravar miqdorida sudni demak ishingizni ko'rish uchun davlat boji, 41.200 so'm pochta xarajati va sizni demak agar bankrotlikka doir ish yuritilsa, sizni tugatib beradigan tugatuvchilar bo'ladi. Ya'ni sud tugatuvchilar davlat aktivlari tomonidan sertifikat olgan tugatuvchilar bo'ladi. Aynan o'sha tugatuvchilar uchun demak sudda depozit hisob raqamiga mehnatga haq to'lashgan miqdori degan tushuncha bor. Mehnatga haq to'lashgan miqdori bugungi kunda 1.271.000 so'm, adashmasam. Ushbu summani 7 baravar miqdorda, taxminan 9 millionga yaqin summa bo'ladi. Demak, u bo'yicha ham pul to'lov qilishingiz kerak. Ya'niki siz o'zingizni bankrot deb topish bo'yicha ariza bermoqchimisiz, sizda 10 million pul bo'lishi kerak degani. Ya'ni o'sha bojlarni, tugatuvchini xarajatlarini to'lash uchun. Bu ham demak arizaga ilova qilinishi kerak bu demak anaqalar to'lovlar. Shu o'rinda yana bir narsani ta'kidlab o'tmasam bo'lmaydi. Ko'p fuqarolar murojaat etishadi menga, ayrim firmalar chiqibdi, ya'ni biz sizni bankrot deb topib beramiz, faqat 6 oy vaqt ketadi, oyiga 3 million 4 milliondan to'lov qilishingiz kerak, davlat bojini to'lov qilishingiz kerak deb to'g'ridan-to'g'ri ishga kirishib ketishadi. U noto'g'ri. Aslida demak, masalan, bizni oldimizga shu masala bilan kelsa, biz uni tekshiramiz. Ya'ni nomidagi mol-mulklari, to'lovga qobiliyati bormi, balki u ishlayotgandir. Rasmiy ishlayotgan bo'lsa, umuman bankrotlikka berish foydasi yo'q. Chunki qonunning nomi ham to'lovga qobiliyatsiz deyapti. Ya'ni siz ishlab turgan bo'lsangiz, to'lovga qobiliyatli hisoblanasiz. Agar MIBda bo'lsa ham 50% dan har oy oyligingizdan ushlab qoladi. Demak, ayrim holatlarda o'shanaqa firmalar shu jihatlarga e'tibor bermay, fuqarodan ortiqcha pul talab qilib sudga ariza beryapti va ko'p holatlarda arizasi qaytib kelyapti. Yoki sud tomonidan rad etilyapti. Bu ishlayotgan ekani yoki buni 5-6 ta mulklari bor ekani yoki mamlaqa bankda omonat bor ekani yoki kartasida mamlaqa aborotlar bo'lgan ekani degan holatlar bo'lyapti. Ya'niki bankrotlikka doir ish qo'zg'atmoqchimisiz, aynan yuqoridagi talablarga mos kelishingiz kerak. Ertaga 10 million davlat bojiga ham kuyib qolishingiz kerak emas. Demak, to'lovga qobiliyatsiz deb topishi o'zi ham bu oson jarayon emas. Albatta. Shu o'rinda masalan to'lovga qobiliyatsiz deb topilishini plyus va nima minus tomonlari masalan savol bo'lishi mumkin. Bu minus tomoni mana kredit axborot almashinuvi to'g'risidagi qonun bor. U qonunda 5 yil davomida demak qora ro'yxat deydi xalq tilida 5 yil davomida kredit ola olmasligi mumkin. Balki umuman banklar kredit beramasligi mumkin. U fuqaroga. Demak, asosiy masalasi kredit ola olmasligida, lekin foydali tomonlari demak unga nisbatan qo'yilgan barcha taqiqlar, chetga chiqishga taqiq qo'yiladi-yu, barcha taqiqlar bekor bo'ladi. Ish sudga o'tgandan, tugatuvchiga o'tgandan keyin barcha taqiqlar bekor bo'ladi va agar sud yakunida odatda 6 oy vaqt beradi. Ya'ni tugatuvchiga buni mulklarini aniqlay, kreditorlar kim, to'lay oladimi, yo'qmi, bir o'zi 2-3 ta shartnoma berdi, balki boshqa shartnomalari ham bordir, mol-mulkini tasarruf etib olgan bo'yicha ularni tekshirish kerak deb, xullas bundan ziyod narsani tekshirish kerakligi bo'yicha demak tugatuvchiga 6 oy muhlat beradi. Agar tugatuvchi 6 oyda haqiqatan hech nimasi yo'q, bu 100% shart to'lovga qobiliyatsizlikka desa, demak sud tomonidan u bankrot deb topilsin degan qaror chiqaradi. Ya'ni sud hal qiluvchi qaror chiqadi. Shundan keyin u demak 1 oyda kuchga kiradi. 1 oyda kuchga kirgandan keyin hamma qarzdorliklar to'lov bekor bo'ladi unga nisbatan. Yana bitta yaxshi tomoni, mana qonunchilikka 1-2 yil oldin o'zgartirish kiritildi. Agar sizni qarzdorligingiz MIBga o'tgan bo'lsa, 10 yil davomida majburiyatlar reyestrida siz qarzdorligingiz saqlanib qoladi. Bankrot deb topilsangiz unaqa emas, lekin
bankrot deb topilgandan keyin siz majburiyatlar reyestriga ham kirmaysiz. Yengil bo'ldi. Ha, demak, bankrot deb topilganda ko'pchilik savol beradi, taqiq qo'yilsa chetga chiqishim kerak edi deb o'ylaydi, lekin bizda bu bankrotlik alohida tartib bo'lganligi uchun majburiyatlar reyestrida bular turmaydi, chunki bu to'lovga qobiliyatsiz deb topildi, buni puli yo'q. Demak, shu uchun bunga nisbatan barcha cheklovlar bekor bo'ladi. Bemalol chetga chiqib kelishi ham mumkin, nomiga mol-mulklar ham olishi mumkin. Ayrimlar savol beradi, men bankrot deb topildim, nomimga mulk olsam ertaga taqiq qo'yilmaydimi, bankdan kredit oluvdim deb savol beradi. Yo'q, unaqa emas. Bo'ldi, uj bankrot deb topildi, uj nol bo'ldi hammasi degan. Bemalol nomiga mulk olish mumkin, mulk olgandan keyin ertaga bank kelib mulk olibsiz-ku desa, shundoq qarorni ko'rsatib, mana qarorda bankrot, mana nima huquqing yo'q deb javob bersa bo'ladi. Bunaqa holatlarda endi menda shaxsiy tug'ilayotgan fikr, bu kredit tashkilotlarini zararga ishlamaydimi bu holatda demoqchiman. Chunki o'zini resursini bergan, misol uchun o'zini pul mablag'larini qarz sifatida bergan. U odam misol uchun qarz olgan odam, kredit olgan odam, boisi bilan gaplashdik, shartnomaviy munosabatlar orqali o'ziga majburiyatni olgan. Bunaqa holatda nafaqat banklar, shu kredit tashkilotlarini bu zararga ishlab qolmaydimi demoqchiman-da bu holatda. Endi Sherzod aka, men hozir bank aynan uni daromadi nimada, masalan, foizlardan qanaqa daromad ko'radi, masalan, A bilan B fuqaro to'lamasa bunga zarar bormi yo'qmi, foydadan ko'ra zarari ustunmi kammi, buni to'liq ma'lumotga ega emasman, balki zararga ishlashi ham mumkin. Lekin aynan o'sha fuqarolik sudlar, iqtisodiy sudlarda ko'rilayotgan ishlardan masalan deylik 20 ta ish ko'rilsa, bitta ikkita qanoatlantirib berilayotgan holatlar bor. Ya'ni sudlar masalan yoppasi hammasini bankrot deb topayotgan holati ham yo'qdi. Masalan, ularning orasida deylik, men shaxsan guvoh bo'lganim, shaxsan bankrot deb topilgani, mana nomiga mashinalik kredit oladi, telefonda masalan kodini aytadi. Kodini aytgandan kredit oladi, tergovchini qarori bilan jabrlanuvchi deb e'tirof etiladi. O'sha qarorlarni olib turib sudga beradi, sud ham inobatga oladi. Ha, demak, haqiqatan o'zi ishlatmagan ekan. Demak, 84 milliondan oshiq ekan. Mana bunaqa holatlar bo'lgan ekan, asoslovchi hujjatlar bor ekan deb, ularni demak ehtimoli yuqoriroq bo'ladi bankrot deb topilishi. Chunki o'zi olmaganda uni bank balki zarar ko'rayotgan bo'lishi mumkin, lekin bu yerda o'rtada manfaat ko'rgan shaxs o'sha firibgar hisoblanadi. Bunaqa holatlarda ham fuqarolarimizga tavsiya beraman. Demak, kredit ishlatmaganmisiz? Rasmiy ish joyingiz yo'qmi, ishlamaysizmi? Sizda tergovchini jabrlanuvchi deb topish haqidagi qaror bormi? Bemalol, demak, bankrot deb topish bo'yicha sudga ariza berish mumkin. Nimaga? Chunki odatda aksariyat holatlarda firibgarlik holatlari chet eldan turib sodir etilyapti va ko'p holatlarda bu aniqlanmayapti. Tergov tomonidan ish yuritish demak to'xtatiladi, qidiruv e'lon qilinadi, tergov harakatlari bo'ladi. Demak, topilmasligi ham mumkin. Shu holatda demak bankrotlik, ya'ni to'lovga qobiliyatsiz deb topish bo'yicha sudga murojaat etish aynan ushbu shaxslar firibgarlardan jabrlanganlar uchun ham ma'lum bir yechim bo'lishi mumkin. Demak, agar bu amaliyotda sudlar tomonidan ko'rilayotgan bo'lsa, katta ehtimollik bilan bu kabi sudda qarorlari demak o'sha banklarga ham yuborilishi boshlangan va u yoqda ham demak endi banklar tomonidan ham qanaqadir bilmam choralarmi nimadir yo'llar izlanayotgan bo'lsa kerak balki. Endi menda savol, bankrot deb e'lon qildi. Buni ustidan demak bankda huquq bo'lsa kerak, yana qayta shikoyat qilish bo'yicha bu bo'yicha qaror ustidan. Endi bizda manfaatdor shaxs degan tushuncha bor, ya'ni kreditor bu yerda bank hisoblanadi-yu, lekin bu yerda ariza talabi bo'yicha demak fuqaro ariza bilan chiqyapti-da. Bu yerda taraf bank emas. Sud jarayonlarida masalan jalb etilishi mumkindir, lekin bu yerda asosiy taraf bu yerda fuqaro hisoblanadi. Demak, uni ustidan kelgusida shikoyat beradigan taqdirda ham yoki prokuror protest keltirishi mumkin qarorga nisbatan. Demak, bunaqa holatlarda ham agar yuqori instansiyalarda ish ko'rish jarayonida demak qaror asossiz ravishda chiqarilgan bo'lsa, u bekor qilinishi mumkin. Yoki bo'lmasam fuqaroni amaliyotimizda bo'ldi shunaqa holat. Endi bevosita ishtirok etmadik, qarorni ko'rdik. Birinchi instansiya sudi rad etyapti, to'lovga qobiliyatsizga tushmaysan deyapti. U yuqori instansiya, masalan, Toshkent shahar sudiga ariza berib, iqtisodiy sudiga, demak, iqtisodiy sudning qarori bilan, demak, birinchi instansiya sudi qarori bekor bo'lib, bu bankrot deb topilyapti. Demak, teskarisi ham bo'lishi mumkin. Bu amaliyotda ishlayotgan bu ham normalardan biri hisoblanadi.
Demak, bu haqda siz bilan alohida podkast oladigan mavzu Albatta. qolibdi o'zi. Shu joyda men bizani kuzatuvchilarimizga murojaat qilmoqchi edim. Agar sizga to'lovga qobiliyatsizlik bo'yicha yanada batafsil ma'lumot, realniy keyslar bilan, ayniqsa shu mana Muhriddin aka tomonlaridan huquqiy tarafdan realniy keyslar bilan va men tomonimdan banklarda bu holatlarda qanaqangi amaliyotlar yoki xatti-harakatlar qo'llanilishi bo'yicha sizlarda qiziqish bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Biz xudo xolasa alohida podkast qilamiz. Muhriddin aka agar rozi bo'lsalar, bu mavzuni faqatgina shu to'lovga qobiliyatsizlik bo'yicha jarayonni boshlanishidan boshlab tugatilguniga qadar batafsil suhbat quramiz. Muhriddin aka, to'lovga qobiliyatsizlik haqida gaplashdik. Endi menda savol tug'ilyapti. O'zi kreditga pul to'lamaslikni qanaqadir yo'li bormi? Ya'ni to'lamaslik deganda balkim kechiktirish yoki qanaqadir ta'til olish mumkindir. Ya'ni biz bilamiz, bugun to'lovga qobiliyatsiz, ya'ni bugun to'lovga qobiliyatsiz demaylik, oyligi bor odam edi. Oradan ma'lum bir vaqt o'tdi, u o'zini qanaqadir ish joyini yo'qotib qo'ydi yoki oyligi kamayib qoldi yoki qanaqadir og'ir vaziyatlarga tushib qoldi. Shunaqa holatlarda qiynalgan qarzdorlarga qonunchiligimizda qanaqadir bir yengilliklar berilishi nazarda tutilganmi? Shu haqida ham gaplashdik. Albatta, Sherzod aka, bu bo'yicha 2026-yil 30-yanvar kuni Markaziy bank boshqaruvning 3030 ro'yxat raqami bo'lgan qaroriga 30 prim birinchi band kiritildi. Aynan 30 prim bandda banklarga tavsiya etildi. Ya'ni ular ichki nizomlarini moslashtirish kerak. Qiyin moliyaviy qiyinchilikka tushib qolgan fuqarolarga, demak, ta'tillar berish, kredit ta'tili berish, ya'ni kreditni muzlatish, foiz va asosiy qarz to'lovlarini yoki bo'lmasam peniyalarni kamaytirish, jarimalarni yoki bekor qilish masalalari yoki 5 yilga kredit olgan bo'lsa, uni muddatini 10 yilga uzaytirish, ya'ni prolongatsiya masalalari bo'yicha demak banklar o'zini ichki siyosatni ishlab chiqish kerakligini va ayniqsa banklar homiladorlik va tug'ish ta'tiliga chiqqan ayollarga majburiy tartibda o'zini ichki nizomlarida ta'til berish masalasini ko'rib chiqishini shart qilib keltirib o'tildi. Ya'ni bu bo'yicha mana siz ham o'zingiz ijtimoiy tarmoqlaringizda e'lon qildingiz. Ya'ni banklar o'zini ichki siyosatini ishlab chiqqanligini biz to'g'risi o'shandan foydalanib kelyapmiz bugungi kungacha. Ya'ni banklar demak ichki siyosatda u yerda keltiryapti. Ya'ni qaysi holatlarda aholini qaysi toifasi yoki tadbirkorlik subyekti bo'ladigan bo'lsa, qaysi toifalarga, ya'ni qanaqa holatlarda kredit ta'tili berish mumkin, qancha muddatga beriladi, nima hujjatlar talab etiladi, necha kunda ko'rib chiqiladi arizasi, qaysi holatlarda rad etiladi, muddat o'tgan qarz bo'lish kerak emasmi, sudlik nizo bo'lsa qanaqa bo'ladi yoki MIBga o'tgan bo'lsa berilishi mumkinmi yo'qmi kabi masalalarga demak hammasi banklar deyarli hamma banklar o'zini ichki nizomini ishlab chiqibdi. Mana siz sahifangizda e'lon qildingiz, demak o'sha orqali bilib olish mumkin. Endi bu o'zi norma amaliyotda ishlayaptimi? Shu savolni keyingisi edi. O'zi bu norma to'g'risi biz 5-6 ta fuqaroga ariza yozib berdik. Aynan o'sha tegishli bankni, xususiy banklar bor edi, u yerda davlat banklari bor edi, asoslariga tushardi. Ya'ni asosiga tushmasa biz fuqaroga tushuntiramiz. Tushmaydi asosiga, bekorga o'rib bo'lma. Asosiga tushgan taqdirda ham bu 50 yillik, ya'ni buni bank hal qiladi, lekin asosiga tushyapsan, ariza berib ko'rish kerak. Mana oddiy misol, bitta bizda real o'xshagan ish. Ya'ni homiladorlik tug'ish ta'tiliga chiqqan ayol. Shu yerda bitta aniqlashtirib ketay. Fuqarolarimiz men homilador bo'lsam, bola tug'sam bo'ldi, menga ta'til beriladi deyapti-da. Lekin bu bizda Mehnat kodeksi 405-moddalarida adashmasam, bu homiladorlik tug'ish ta'tili umuman boshqa tushuncha. Ya'ni u uchun siz ishlayotgan bo'lishingiz kerak, rasmiy ish joyingiz bo'lishi kerak. Homiladorlik ta'tiliga, tug'ish ta'tiliga ish beruvchining buyrug'i bilan chiqqan bo'lishingiz kerak. Sizga mehnatga layoqatsizlik varaqasi ochilgan bo'lishi kerak. Shunda sizga ta'til beriladi. Qolgan holatlarda siz homilador bo'lsangiz yoki bolangiz tug'iladigan bo'lsa, sizga berilmasligi mumkin. Ya'ni men o'qigan bankning aksariyat nizomlarida demak aynan ushbu qoidalarni keltirib o'tishgan. Demak, agar sizda yuqoridagi holatlar bo'lsa, demak bemalol berish mumkin. Ya'ni boyagi misolimizga qaytamiz. Asoslari bor, mehnatga layoqatsizlik varaqasi bor, buyruqqa chiqqan, tug'ish ta'tiliga chiqqanlik bo'yicha ish beruvchining buyrug'i bor. Biz ariza bilan murojaat etdik. Lekin bank xodimlari bo'ldi, masalangizni hal etamiz deb unga suhbat bayoniga aldab imzo qo'ydirishgan va javob xati berishganda, javob xatida
murojaatingiz qanoatlantirildi deyishgan. Fuqaro menga aloqaga chiqqan, murojaatingiz qanoatlantirildi deyapti. Shunday o'qisam, suhbat bayonini u yerda yozyaptiki, fuqaro kredit ta'tili olishni rad etdi, e'tirozi yo'qligini keltirib o'tdi degan bitta gap kiritib ketyapti. Fuqaroga tashlasam hayron qolyapti. Bunaqa narsa emas edi-yu. Nimaga o'qimadingiz dedi. Qo'l qo'yib bergan. Endi kredit ta'til beramiz deganiga qo'l qo'yib berdim deb shunaqa dedi. Endi shuni ustidan keyin biz Markaziy bankka bitta shikoyat yozib berdik va natijada o'sha bankka barib yo'naltirildi ariza va bank mas'ul xodimlari aloqaga chiqib, demak, kredit ta'tilini o'rniga, demak, bir 20 millionga yaqin penya foizlar hisoblangan ekan. Haqiqatan sharoiti og'ir ekan. Endi oilasida nogironligi bo'lgan holatlar ham bor ekan. Shuni asos qilib turib, o'sha 20 millionga yaqin to'lovlarni o'zaro kelishuv bilan bekor qilib berdi. Va bu yog'iga o'sha kredit to'lovlarini davom ettirish kerak. Demak, grafik asosida. Demak, realniy успешный кейс bor. Bor, endi juda kam lekin. Endi balki bo'layotgan bo'lishi mumkin boshqa fuqarolar bilan. Zo'r. Bu keys aytib berganingiz yaxshi bo'ldi, chunki menga ham rosa ko'p murojaatlar kelayotgan edi. Rad etilyapti yoki bizda bunaqa narsa yo'q, yoki bizning xabarimiz yo'q degan javob bilan berilyapti. Endi balkim nima desam bo'ladi, 1000-2000 ta xodim ishlaydigan banklarda balkim quyi past anaqalarga filialgacha balkim yetib bormagandir. No, o'z yetib o'tganingiz juda ko'pchilik bu haqda yoritilgan edi va bu nima desam bo'ladi. Misol uchun milliontadan bir dona keys bo'lganda ham bu o'sha muvaffaqiyat. Endi yana bitta muhim mavzu bor. Shu haqda sizdan fikr so'ramoqchi edim. 22 yanvar kuni Markaziy bank barcha banklarga murojaat qildi. Ya'ni rasmiy xat bilan murojaat qildi va o'zining xatida belgilab o'tdiki, boya siz bilan bu haqda gaplashdik. Agar kredit o'z muddatida to'lanadigan bo'lsa, kredit tashkilotlari tomonidan muddati o'tgan qarzdorligi uchun yuqori foiz stavkasi hisoblanishi shartnomalarda keltirilgan bo'ladi. Endi Markaziy bank banklarga murojaat qildiki, murojaatida, ya'ni o'sha xatida ayrim banklar tomonidan yillik 150-180% miqdorida muddati o'tgan qarzdorlik uchun foizda hisoblanayotgani yoki qanaqadir qo'shimcha penya yoki jarimalar qo'llanilayotgani va bu oxir-oqibat qarz olgan insonni yana ham qiyin, moliyaviy qiyin ahvolga solib qo'yishi mumkinligi haqida ogohlantiruvchi xat yo'llagan edi. Endi menda shundan keyin tabiiy savol tug'ildi. Bu bo'yicha, ya'ni muddati o'tgan qarzga hisoblanadigan, yuqori stavkada hisoblanadigan foiz bo'yicha ham qonunda qanaqadir normativ hujjatlarda chegara bormi? Bu belgilanganmi? Shu haqida bilmoqchi edim. Tushunarli. Sherzod aka, bu bo'yicha Markaziy bankning bitta qarori bor. Aynan o'sha soni esimga kelmadi. Bu yerda mikromoliya tashkilotlari banklarga nisbatan, demak, faqatgina kredit ajratilayotgan vaqtida, ya'ni maksimum 50% edimi, adashmasam 50% miqdorida foiz to'lovini, foiz stavkasini belgilash nazarda tutilgan edi, lekin aynan siz ko'tarilgan masala, ya'ni muddati o'tgan qarzdorlik bo'ladi, vaqtida to'lay olmaydi, oshirilgan stavka qo'llanilishi bo'yicha demak birorta normativ hujjatda keltirilmagan. Bu demak shartnomaviy erkinlik, prinsip, ya'ni yuqoridagi aytganimizdek, demak o'sha qoidaga agar rozi bo'lgan bo'lsa, demak bu kuchga ega deb hisoblanadi. Lekin yana bir narsani esdan chiqarmaslik kerak, kredit olgan shaxs bu iste'molchi hisoblanadi. Ya'ni u bizda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun bor. Aynan demak tuzilayotgan shartnoma ham qonunchilik talablariga zid bo'lmasligi kerak va iste'molchiga demak ortiqcha javobgarlik yuklamaslik kerak. Qolaversa, bizda mana zo'r norma bor. Fuqarolik kodeksimizning 326-moddasi bor. Ya'ni 326-moddasida sud jarayonlari ketayotgan vaqtda sudyalarda huquq borki, hisoblangan foiz va penya to'lovlarini kamaytirish huquqi bor. Ya'ni sudga shunaqa huquq beryapti. Demak, fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz ushbu huquqdan foydalanib, sudga demak yozma tarzda ariza yoki iltimosnoma ham kiritish mumkin. Ya'ni oilaviy holatini, nega qarzdorlik vujudga keldi, hozir qanaqa ahvolda u odam, demak shuni asoslab turib iltimosnoma kirsa, bor bu amaliyot. Demak, oshirilgan stavkani sudlar ancha kamaytirgan holatlari bo'lgan bizda, ya'ni hisoblangan pensiyasini. Chunki plenum qarorlariga asosan va kodeks talablariga asosan demak sudyada huquq bor. Aynan o'sha foiz to'lovlarini kamaytirish, ya'ni pensiyani kamaytirish huquqi bor.
Ya'ni buni albatta suddan talab qilish kerak deb o'ylayman. Hozirgi suhbatlarimizdan keyin menda qo'shimcha savol tug'ildi. Yana bitta, nimagadir bizani aholimiz orasida sudlarga murojaat qilish yoki advokatlar yollash bo'yicha qanaqadir bilmadim, uyalish hissi deymizmi yoki qo'rquvmi yoki qanaqadir ma'lumot yetishmasligimi, shunaqa narsalarga ko'p guvoh bo'lamanda. Ya'ni o'sha nafaqat banklar misolida, misol uchun shartnoma tuzilgan istalgan tashkilot bilan misol uchun va bu narigi ikkinchi tomonidan qanaqadir talab qilinsa, bu javobgar tomonidan ko'pincha hollarda, bu endi shaxsiy men o'zimning fikrim, shaxsiy amaliyotdan yoki o'zim kuzatuvlarimdan kelib chiqadigan bo'lsa, rozi bo'lib shu shartlarga bajariladigan holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Sizni menga fikringiz qiziq bo'lardiki, nimaga misol uchun hozir siz, men o'zim uchun ham ko'p yengilliklar eshitaman, ayniqsa sudlarga murojaat qilish bo'yicha va sudlar tomonidan qo'llaniladigan qarorlar bo'yicha. Nima deb o'ylaysiz, nimaga bizda bu amaliyot ayniqsa advokatlarga, sudlarga murojaat qilish aholimiz o'rtasida shunaqangi qanaqadir bir qo'rquv yoki bilmadim, ishonchsizlik desam boshqacha bo'lsa kerak deb ma'lumot yetishmasligimi, shu haqida qanaqa fikr bildirgan bo'lasiz? Bu bo'yicha endi advokatga ishim tushmasin deydi ko'pchilik, lekin bu umuman noto'g'ri tushuncha. Mana bizni aholimizda shunaqa bir odat shakllanganki, hamma masalasi yongandan keyin bir ishlari qanaqadir bir tupik holatiga kirgandan keyin advokatga kelishadi. To'g'ri, biz unaqa holatda ham kamchiliklarni, demak, qonun normalarini qo'llanilishida xatoliklarni topib, ma'lum bir muvaffaqiyatga erishgan keyslarimiz bor. Ya'ni sud amaliyotlari bor. Lekin agar shu odam, mana advokatga ishim tushmasin degan odam shartnoma tuzayotganda, demak, advokatga murojaat etib, o'sha tegishli bandlarini yoki vujudga kelishi mumkin bo'lgan xatarlarni, demak, oldini olish mumkin edi-ku, demoqchiman. Ya'ni, demak, advokatga masalan 100 so'm xarajat qiladigan bo'lsa, o'sha 100 so'm xarajat qilmasa, ertaga u muammoga aylanib, bu 100 ming so'm bo'lishi mumkin u xarajati masalan. Bizda shu narsani to'g'ri tushunishlarini xohlayman. Ya'ni shartnoma tuzayotganda, demak, agar o'zingizni huquqiy bilimingiz yetadigan bo'lsa, behijolat, demak, siz u bo'yicha bemalol bankka e'tiroz bildirishingiz mumkin. Lekin huquqiy bilimlaringiz yetmasa va bu sohaning mutaxassisi bo'lmasangiz, albatta yurist advokat bilan maslahatlashishni tavsiya etaman. Chunki mana bu hozir tendensiya, ya'ni biz o'sha mana blogerlarimiz, advokatlar tomonidan va turli soha vakillari tomonidan aynan shu kredit garov bo'yicha videolar qo'yib borish natijasida, demak, fuqarolarimiz, tadbirkorlarimiz sekin tushunyapti. Ya'ni men kredit olayotganda yoki mulkimni garovga qo'yayotganda advokat bilan maslahatlashishim kerak, turli nizolarni oldini olishim kerak deb bizni hattoki shu yuridik xizmatlarimizdan ham bitta ikkita holatda foydalanishyapti. Ya'ni odamlarimiz tushunib yetyapti. Ya'ni, demak, advokatga ishim tushmasin emas, balki kelgusida muammo bo'lmasligi uchun, xatarlar bo'lmasligi uchun albatta, demak, boshida advokat bilan maslahatlash tavsiya etiladi. Demak, advokatga ishim tushmasin degan iborani o'zgartiramiz. Advokatga muammoga yo'liqqanimda ishim tushganidan ko'ra maslahat sifatida ishim tushgani yaxshi deb aytganmiz. Muammoga yo'liqmaslik uchun, demak, advokatga murojaat etishim kerak desa ham bo'ladi. Bu fikrimni yana bir jihati, hozir bilamiz, novostroykalar har kuni qaysidir, deyarli har kuni qaysidir shu quruvchi tashkilot tomonidan fuqarolarimiz afsuski aldab ketilganiga, boshqa o'sha fuqarolarimiz tomonidan sudlarning oldida yoki shu qurilayotgan novostroykalarning tagida yig'ilishlar bo'layotganini ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib turibmiz va men o'ylashim bo'yicha, agar shunaqa holatlarda ham bu novostroykadagi shartnomalar summasi juda katta summalarga tuziladi, o'zingiz bilasiz. Shunaqa holatlarda huquqiy tomonlaridan sizga o'xshagan mana advokatlar bilan agar maslahatlashib ish tutadigan bo'lsa, o'sha paytda men o'ylayman 500 million, 600 million, balki milliardlab pulga tushganidan ko'ra, o'sha siz aytganingizdek 100 so'm pulini o'sha sarflab shuncha kuyishlarga olib kelmagan bo'lardi deb o'ylayman, shaxsiy fikrim. Albatta, bu aynan novostroykalar, ya'ni ko'p kvartirali xonadonlar bo'yicha alohida podkast tashkil etsak ham bo'ladi, salohiyatim yetadi. Bu bo'yicha ham ma'lumotlar berishga. Shu yerda bitta misol aytib ketaman. Mana shu paytga qadar men o'sha fuqarolar yoki o'zimni yaqinlarim, hattoki sinfdoshlarim ham bor. Uy olayotgan va maslahat olishadi. Demak, qaysi biriga mana shu firma bilan ishlama, muammosi bor, mana bunaqa kamchilik bor ekan desam,
aniq o'sha firmada muammo chiqqan. To'g'risini aytadigan bo'lsam, chunki shartnomada noto'g'ri bandlik kiritadi yoki moliyaviy ahvoli, sudlik, majburiy ijro bilan bog'liq ishlar bo'ladi. Ikkita uchta masalan mashhur keyslar hozir ko'rilyapti sudlarda. O'sha firmalarga nisbatan aynan o'sha firmalardan uy olmaslik bo'yicha men 2-3 yil oldin bir ikkita fuqaroga hattoki o'zimni demak yaqinlarimga ham tavsiya berganman va natijada mana ko'ryapsiz, jinoyat sudida ishlar ko'rilyapti, milliardlab qarz bo'lyapti. Demak bu to'lay olmasa, bankrot deb topilsa, puli yo'q, balansda mol-mulki yo'q. Fuqarolar katta ehtimol bilan demak puliga kuyib qolish ehtimol demak farazi ham bo'lishi mumkin. Muhriddin aka, berib o'tgan ma'lumotlaringiz uchun sizga rahmat. Menda eng muhim savollarimdan yana bittasi qoldi. Bu ajrim. Amaliyotda ko'p uchrayotgan bo'lsa kerak, hozir juda ko'pchilik nomida kredit bor. Ayniqsa bu ipoteka yoki avtokredit bo'lishi mumkin. Ajrim holati yuz berdi. Deylik masalan, yoki xotini farqi yo'q, nomida ipoteka krediti bor deylik. Shunaqa holatda bu kredit qarzdorligi qanaqa bo'linadi? Real case'da misol uchun kredit summasini 500 million deb olsak va nikoh davomida birgalikda shuni 200 million so'mini to'ladi deb olsak, qarzdorlik 300 million so'm qolgan. Endi kuzatuvchilarimizga tushunarli bo'lishi uchun summalarni aytaman. Shunaqa holatlarda bu qarzdorlik qanaqa bo'linadi? Shu haqida bir ma'lumot bersangiz. Rahmat Sheruz aka, bu bo'yicha aynan o'sha bo'linishi bo'yicha ma'lumot berishdan oldin albatta biz oila qonunchiligiga murojaat etishimiz kerak, chunki Oila kodeksining 23-moddasiga ko'ra va xotin tomonidan nikoh davrida orttirilgan mol-mulklar bu xotinning umumiy birgalikdagi mulk hisoblanadi. Ya'ni 50-50 har qanaqa mulk bo'lishidan qat'iy nazar, avtotransport bo'ladimi, uy bo'ladimi, qanaqa mulk bo'lishidan qat'iy nazar bu birgalikdagi mulk hisoblanadi. Demak, ertaga ajrim jarayonlari ketadigan bo'lsa, endi ajrashmasdan turib ham mol-mulkni bo'lish mumkin. Mol-mulki bo'lish uchun faqat ajrimga berish shart emas. Ya'ni nikohdan ajratishga bermasdan turib ham mol-mulkni demak birgalikdagi mulk deb topish, ulushini ajratish yoki ulushini 50% ni pul ko'rinishida eridan yoki xotindan talab qilib olish bo'yicha ham talablar bilan chiqish mumkin. Demak, aynan ajrashish bo'yicha sudga ariza berish shart emas mol-mulk bo'lish uchun. Endi demak mol-mulki bo'lish uchun ariza bergan bo'lsa sudga, demak bu holatda bizda mol-mulk nizolari bo'yicha 2023-yildagi plenum qarori bor. Aynan o'sha plenum qarorida aniq qoidalar keltirib o'tilgan. Demak, sudlar nikohdan ajratish yoki nikohdan ajratish bilan bog'liq bo'lmasa aynan mol-mulk nizosi bo'yicha ish ko'rilayotgan bo'lsa, bu holatda demak mol-mulk umumiy birgalikdagi mulk deb topilsin, ya'ni yozadi qarorda umumiy birgalikdagi mulk deb topilsin, 2/1 ulushi belgilansin va xotinni bank oldidagi majburiyati teng deb topilsin deydi. Ya'ni masalan erni nomida uy yoki xotin nomida uy, kredit to'lab kelyapti, farqi yo'q. Ikkalasidan biri nomida bo'lishini farqi yo'q, kim kredit to'layotganligini farqi yo'q birga yashayotgan davrda. Demak, bu holatda uy 2 ga bo'linadi, lekin uy bankda taqiqda turadi, kredit to'liq majburiyat bajarilmaguncha, chunki bank ham demak 3-shaxs sifatida sudga chaqirtiriladi. Chunki bankda garovda turibdi mulk, bank kredit shartnomalari, qarzdorliklar holatlari bo'ladigan bo'lsa, sudga ma'lumotini olib kelib berish kerak bo'ladi. Ya'ni garov shartnomalarini, ipoteka shartnomasini berish kerak. Demak, shu holatda demak kreditga olingan uyni bo'lsa bo'ladi, ya'ni yakuniy xulosa sud rad etmaydi. Chunki plenum qarorida 2/1 ga bo'lib berishi mumkin degan norma konkret keltirilyapti va kredit majburiyatlari endilikda masalan har oy oyligidan masalan 5 million to'lab kelayotgan bo'lsa, uy 2/1 ulushi belgilandimi, ayolni endilikda ayoli ham masalan 5 million bo'lsa 2,5 million bu ham to'lashiga to'g'ri keladi. To'lamadi deylik masalan, sudning qarori chiqdi, kreditni demak 1dan 2 belgilandi, ikkalasiga majburiyat yukladi, lekin ayol to'lamadi yoki to'lamadi. Masalan, to'lab kelayotgan bo'lsa, majburiyat belgiladi, ayol bu yo'g'i to'lamayapti endi. Sud majburiyat yuklab berdi-yu, to'laysan endi bankka deb. To'lamayotgan bo'lsa, shunda oxirigacha kredit to'lovlarni davom ettirib, ortiqcha to'langan, masalan 2,5 million ortiqcha to'layapti-yu, 10 oy qolgan bo'lsa, 10 oy davomida 25 million agar to'lagan bo'lsa, o'sha ortiqcha qismini turmush o'rtog'idan, ya'ni o'sha boyagi xotinidan undirish bo'yicha sudga alohida tartibda chiqsa bo'ladi. Demak, sud bunday holatda o'sha to'lagan pulni undirib beradi. Lekin
Oila kodeksiga ko'ra, agar nikoh davrida ayol ishlamasa, er kredit to'lovlarini amalga oshirayotgan bo'lsa, ular birga yashayapti. Bunaqa holatda sudga chiqib, "Men 400 millionlik kredit 200 million to'ladim, 100 millionni bersin" degan norma ishlamaydi bu yerda. Chunki oila kodeksida aniq yozib qo'yibdi, agar ayol bola parvarishi bilan shug'ullanib, mustaqil daromadga ega bo'lmagan holatlar bo'lsa ham, ushbu mol-mulk umumiy birgalikdagi mulk deb topiladi degan norma bor. Faqat demak yuqoridagi holatda sudda qaror chiqqandan keyin agar ortiqcha to'lagan qanaqadir qismlar bo'ladigan bo'lsa, u bo'yicha demak alohida tartibda talab qilishi mumkin ortiqcha to'lagan summalarni. Endi uyni to'liqligicha bir taraf o'zining nomiga olmoqchi bo'lsa, shu holatda qanaqa bo'ladi? Bu holatda ham bizda o'sha mol-mulk nizolari bo'yicha plenum qarorida yozilgan. Masalan deylik, ayol u uyda yashash niyati yo'q yoki yashayapti, chiqib ketmoqchi, unga pul kerak yoki er deylik, teskarisi, unga pul kerak, uy ayolda qolishini xohlaydi. Agar yuqoridagi holatda ikkala taraf kelishsa, masalan er ayoliga aytsa, shu 500 millionlik uy 250 million so'mini beraman deydi, shunga rozi bo'l deydi. Uni sudsiz ham o'zaro kelishuv qilib notarius orqali hal etsa bo'ladi, masalan. Ya'ni o'zini o'lishdan voz kechish bo'yicha rozilik xati beradi va unga o'sha to'lovlarni amalga oshiradi. Agar sud jarayoni ketayotgan bo'lsa, demak sudga alohida demak da'vo talab bilan chiqish kerak bo'ladi. Ya'ni ushbu ko'chmas mulk bo'yicha demak umumiy birgalikdagi mulk deb topish va masalan javobgar Eshmatova masalan Sevaraning yoki Nargizaning yoki kimningdir ulushini 2dan 1 ulushini 50% ni to'lash majburiyatini menga yuklashingizni so'rayman deydi sudda. Va ujo nizolari bo'yicha plenum qaroriga asosan o'sha 50% ni er tomonidan xotinga to'lanishi bo'yicha xotinning qarshiligi bo'lmasa, sud demak erning foydasiga qaror chiqaradi, qarorda yozadi. Demak, ushbu mol-mulk umumiy birgalikdagi mulk deb topilsin, 2dan 1 ulushi belgilansin. Demak, 2dan 1 ulushini bozor bahosi 250 million so'm miqdordagi to'lovlar da'vogar, ya'ni eri tomonidan javobgarga to'lansin va to'lovlar to'langandan so'ng javobgarning, ya'ni ayolining ushbu uyga nisbatan mulk huquqi tugatilsin degan normani kiritadi. Va bu holatda qo'liga naqd berish kerak emas, majburiy ijro byurosi jarayonga ketadi, borib MIP depozitiga to'lasin yoki MIP xodimi oldida pulni bersin. Ertaga naqd berib qo'ysa, olmadim deb yursa bo'ldi, o'sha olmagan hisoblanib yana pul berishga to'g'ri keladi. Va o'sha to'lovni to'lagandan so'ng demak mulk huquqi tugatiladi. Lekin ayol yoki er o'sha 50% lik pullik kompensatsiyaga rozi bo'lmasa, demak bu amalga oshmaydi va sud 2dan 1 ulushini belgiladi, ikkalasini ham bank oldida umumiy qarzdor etib, ya'ni majburiyati bor deb belgilab beradi. Demak, bank kredit misol uchun erining nomida bo'lsa, ayoli ham shuni 50% ga qarzdor deb pul to'lash kerak deb sud tomonidan chiqarilsa, bank demak shu sud qarori asosida ayolidan ham undiruvga qaratish huquqiga ega bo'ladimi shunda? Endi yo'q, bank undiruvga qarata olmaydi. Chunki sud qarori faqatgina ayolga majburiyat yukladi. Boyagi bank oldida birgalikda majbursizlar deb yukladi, lekin bank bilan fuqaro o'rtasida, masalan, ayol o'rtasida shartnoma tuzilmagan. Shuning uchun shartnoma tuzilgan dedi, undan talab qilish mumkin edi. Agar ayol yoki er yoki ikkalasi ham agar ertaga to'lamasa, marhamat, bank sudga berib umumiy tartibda undiruvdagi mulkka qaratish bo'yicha beraversin arizani. Demak, bu holatda eridan undirishi davom etadi. Albatta, shunaqa. Chunki kredit shartnomada uni majburiyati belgilangan. Boyagi 50-50 bo'lishga keladigan bo'lsak, demak, o'sha 500 million so'm uyi qiymati bo'lsa, 200 million so'mini kredit erining nomida deb hisoblaylik. 200 million so'mini er to'lab qo'ygan edi. Kreditda qarzi 300 million so'm qoldi. Endi 50-50 bo'lishga keladigan bo'lsak, demak 500 million so'mni yarmisi 250 million so'm. Demak, bu narigi 200 million so'm o'zi er pulni to'lab qo'ygan edi, plus yana endi 250 million so'mni ayolga berib, keyingina uyni o'ziga olish. O'zining nomida to'liq qoldirsa bo'ladi. Bu kreditni to'laganligi, er tomonidan nikoh davrida to'langanligi, bu boyagi pullik kompensatsiya berilishda chegarilmaydi. Chunki pullik kompensatsiya berilishda sud tomonidan albatta sud baholash ekspertizasi tayinlanadi va uyi bugungi kundagi real bahosi chiqariladi. Inventar qiymatida masalan 50 million, 100 millionlik uylar ham borda. Sud bunaqa holatlarda 1 milliard masalan uy narxi chiqadigan bo'lsa, o'sha 50 ni bo'ladi-da,
davay to'laysanmi deb to'lasa bo'ldi. O'sha qarorda e'tiroz bildirmasa, narigi taraf qarorda ko'rsatib o'tadi buni. Eng oxirgi savolim qoldi. Mhm. Bugun podkastimiz juda ham uzun bo'ldi. Men o'zim to'g'risi juda ham ko'plab ma'lumotlar oldim va bu ma'lumotlarni xudo xolasa kuzatuvchilarimiz ham ko'rib bilib olishsa ancha manfaatli bo'lishiga men ishonaman. Oxirgi savolim taxminan bo'lsa ham advokatning xizmatlari qancha turadi? Shu haqida men qisqacha bir ma'lumot berib o'tib ketsangiz. Shaxsan o'zingizniki bo'lishi shart emas. Tushunarli. Endi bizda advokat xizmati ma'lum bir summaga to'g'risi bog'lanmagan. Bizni oldimizga keladigan tadbirkor yoki fuqaro bo'ladigan bo'lsa, biz avvalo ish hajmi bilan tanishib chiqamiz. Uni baholaymiz. Masalan, bu sud yo'nalishi bo'yicha qancha bizni vaqtimiz ketishi mumkin. Chunki biz bilamiz, bu proseslarda bizda amaliy tajriba bor. Ya'niki ish hajmidan kelib chiqib ma'lum bir miqdor belgilanadi bizda. Masalan, uni ishi ham sud bilan ham majburiy ijro bilan bog'liq bo'lsa, uni summasi alohida demak gaplashilishi mumkin yoki faqat sudlik ish bo'ladigan bo'lsa alohida gaplashilishi mumkin. Ya'ni advokatni demak qiladigan mehnati nafaqat demak vazifasi, ya'ni belgilanadigan narx. Masalan, biz narx belgilasak hajmni inobatga olamiz. Hajm ya'ni ketadigan mehnatimizni va bizni o'sha masala bo'yicha kelgusida endi biz avvalambor ishni natijasi bo'yicha kafolat berish, ijobiy hal qilish bizga taqiqlangan. Chunki vakolatli organlar bor, masalasini hal qilib beradigan, biz kafolat bermaymizda ishini qonuniy demak sudda yoki boshqa tashkilotlarda demak qonuniy yo'l bilan o'sha kurashamiz. Ya'ni uni manfaatlarini himoya qilamiz. Va shu holatda demak o'sha ketadigan demak mehnat vaqt ichiga demak advokatni yillar davomida to'plagan bilimi, tajribasi, demak obro' e'tiborini masalan ayrim advokatlar demak shuni ham qo'shib masalani mohiyatiga qarab demak narx biroz balki qimmatroq ham bo'lishi mumkin. Ya'ni masalan kimdir bu masalani yechimini 2 oy, 3 oyda masalan topishi mumkin. Qaysidir advokat masalan bu masalani ichida yuribdi, buni o'zaro muzokara yo'li bilan ham hal etishi mumkin. Ya'ni mediatsiya yo'li bilan. Bu mediatsiya shu o'rinda yana biroz cho'zilishi mumkin. Shularga mediatsiya bo'yicha gapirib o'tay. Men o'zi professional mediatorman, ya'ni mediatorlik sertifikati bor, tegishli tashkilot tomonidan berilgan. Bu nima degani? Bu nizoni tinch yo'l bilan hal etuvchi degani. Mana yaqinda bitta sudimiz pashti tugadi, deyarli tugadi. Bu yerda bank tadbirkorni sudga berib, demak to'liq qarzdorlikni undirish va undiruvni garovdagi mulklarga qaratishga bergan. Demak, kreditning miqdori $200,000, garovga qo'yilgan mulklarning miqdori $500,000 $600,000. Hammasiga uylariga undiruv qaratish bo'yicha beryapti. Biz shu holatda demak oxirgi sud protsessida advokat yolladi, sud protsessida ishtirok etib iltimosnoma kiritdim. Biz hamma garovdagi mulklarni baholaymiz dedi sudga. Yuqorida aytdim-ku, baholatish bu juda zo'r natija beradi. Tadbirkor bundan xabari yo'q ekan, bank rosa tortishdi, yo'q baholanish kerak emas, biz kelishganmiz. Kechirasiz dedim. Qonunda konkret yozib qo'yibdi, baholatish mumkin deb. Biz iltimosnoma kiritdik, sud ajrim chiqardi, ekspertiza jarayonlari boshlandi. Ertaga uni bank auksionga chiqaradigan bo'lsa, juda katta summa bo'lib ketadi. Auksionda sotilsa yoki balansiga oladigan bo'lsa, u razillikni qaytarish kerak bo'ladi. Demak, shunaqa holatda bank taxminan 15 kundan keyin bizga aloqaga chiqdi-da, shu mediatsiya bilan hal etaylik shu masalani. Bo'ldi, muddat o'tgani yopib bersin, biz to'liq qarzdorlikka e'tirozimiz yo'q dedi. Va $20,000 dan oshiq muddat o'tgan qarzi bor edi, lekin eng qiziq tomoni tadbirkor o'zi aytayapti. Boshida men rosa harakat qildim, muddat o'tgani yopib beray, mediatsiya qilaylik deb rosa harakat qilgan, lekin natija bermagan. Biz bitta mana shu urinishimiz bilan garov qayta baholashimiz bo'yicha iltimosnoma berishimiz bilan bank demak harakatga keldi va biz mana bir hafta bo'ldi mediativ kelishuv tuzdik. Buni yakuni nima bo'ladi? Bank tomonidan da'vo ariza ko'rmasdan qoldiriladi. Hech qaysi tarafga davlat boji chiqmaydi. Demak, mediativ kelishuvi demak eng yaxshi yutuqlardan biri ham shundaki, birinchi instansiya sudi maslahatxonaga, ya'ni qaror qabul qiluvchi maslahatga kirgunga qadar siz ushbu mediativ kelishuv berishingiz kerak. Biz mediativ kelishuv iltimosnoma bilan berdik, sud qabul qildi, mediator sifatida ishtirok etib, demak, imzo qo'yib topshirdim sudga va yakunida demak sud ajrimi chiqdi, bank arizasi ko'rmasdan qoldirildi, chunki mediativ kelishuvga erishishimizga sabab demak garov qayta baholanishi bo'yicha va bu yerda tadbirkor muddat o'tgan qarzi yopdi. Va grafikka tushib oldi, asosiysi
bu yog'iga to'liq to'lovlarni amalga oshirib ketyapti. Demak, narxi yetmaysiz, qisqa qilib aytganda. Yo'q. Tushunarli. Muhriddin aka, sizga avvalambor podkastimizga tashrif buyurganingiz uchun rahmat. Bugungi podkastimizda men boya yana aytib o'tdim, ko'plab foydali ma'lumotlarni oldim. Ko'pchilikka manfaatli bo'ladigan umiddaman va podkastimizni so'ngida agar bizani kuzatuvchilarimizga o'zingizni tilaklaringiz, maslahatlaringiz bo'lsa, bildirib o'tsangiz xursand bo'lardik. Avvalambor Sherzod aka, sizga aynan ushbu podkast tashkil etganingiz uchun rahmat. Bu menimcha oddiy podkast bo'lmadi. YouTube menimcha tarmog'ida bunaqa podkastlarni topish qiyin deb o'ylayman. Ko'rmaganman men o'zim. Qiyin deb o'ylayman, chunki bu yerda nafaqat kredit olishdan, balki kreditni sud jarayonlarida qanaqa masalalar bo'ladi, bipta auksionda garov kafillik masalalari bilan bog'liq barcha ma'lumotlar, demak, yillar davomida to'plangan tajribalar orqali to'liq ma'lumot yetkazildi. Bizni kuzatuvchilarimiz agar bizni oxirigacha kuzatgan bo'lsa, bu borada savollari bo'ladigan bo'lsa, izohlarni yozib qoldirsa, biz har bir savolga qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz va albatta videoni yaqinlariga ulashishlarini so'raymiz va like bosishlarini ham so'rab qolamiz. Rahmat bildirib o'tirgan tilaklaringiz uchun. Ishlaringizga rivoj, omad tilab qolaman va o'ylaymanki, boya aytib o'tganimiz, agar to'lovga qobiliyatsizlik bo'yicha, agar kredit ta'tili bo'yicha qiziqtirgan savolinglar bo'lsa, yoki alohida podkast tashkil qilish bo'yicha sizlarda shunaqa bir talab yoki xohish bo'ladigan bo'lsa, albatta izohlarda yozib qoldiringlar. Nasib qilsa Muhriddin aka bilan alohida bu mavzuda podkast qilamiz. Ishlaringizga rivoj va aziz kuzatuvchilarimiz, agar shu podkastni oxirigacha ko'rgan bo'lsanglar, sizlarga kattakon rahmat va ketgan vaqtinglarga rozi bo'lasizlar va achinmaysizlar degan umiddaman. Shu kabi kontentlar chiqishini qo'llab-quvvatlash niyatingiz bo'lsa, albatta bizani podkastimizga like bosinglar va barcha kredit va qarzi bor yaqinlaringizga albatta bu videoni ulashib qo'yinglar. Men ishonaman, ularga ham bu foydali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.